Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu aziz do'stlar. Texnikalik masala tufaylidan programmamizni bu şekilde davom qilishga majburmiz. Hammanglarning xabari bor. Tungilardan 2 kundan beri Tayland turmusida yetayotgan şu Uyg'ur qarindoshlarimizningki şu zulmga chidamasdan haqsiz shaklda shu yerda yetayotganligiga qarshilik bildirib turmadan qaçqanlık xəbəri bütün dünyadakı Uyğurlarni oylanışqa, Uyğurlarning harakatga o'tishiga sabab bo'ldi. Biz shu munosabat bilan Dünya Uyğur Qurultayiningki muhojirlarga mas'ul bo'lgan Mehmet To'xta efendim bilan bu muhojir qarindoshlarimiz to'g'risida balki shu turmadan qaçqan qarindoshlarimiz to'g'risida bir programma qilaylik deb bugun tez bir şekilde onu maslahat qilgan bo'ldik va hozir programma qilish uchun bu ekranni ochdik aziz do'stlar. Mehmet To'xta efendimni men hozir ekranga taklif qilaman va suhbatimizni davom qilamiz do'stlarim. Tufaylidan ma'lum nimalarmi bo'layotidi, qiyinchiliklarmi bo'layotidi, ekranda ko'rinmagan bor. Yaxshimi? Yaxshi bo'lmaganlik uchun ekranimiz ochilmayotidi. Assalomu alaykum. Ovozim bormi? Ovoz kesilib kelyapti. Va alaykum assalom. Hammasının ovozlari yaxshi. Biz bu şekilde davom qilaylik hozircha. Bo'ladi. Hozir qarindoshlarimiz bizni ko'rib turyapti, ekranda xatlar yozyapti. Biz bu şekilde davom qilaylik chunki internetimiz biroz yaxshi bo'lmaganligi uchun bu şekilde davom qilishga majburmiz. Özleri Dünya Uyghur Qurultayiningki bu qitimliq saylanda demokratik şekilde saylanıp çıkan şu dünyadaki Uyghur muhacirlarninki mas'uli bo'lish sifatlari bilan bu qitimliq şu Tayland turmusidagi Uyg'ur qarindoshlarimizning turmadan qochish voqeasiga nihoyat jiddiy yaqindan diqqat qilayotganliklari ma'lum. Undan boshqa bugungi dunyoda muhacirlar nima ish qilamiz? Qandaq bir faoliyatlarni o'rinlashtiramiz va muhojirlarning kelgusi to'g'risida jiddiy xizmat qilayotgan bir shaxs. So'ng bugungi programmamizda shu oldi bilan shu qiziq nuqta bo'lgan necha kundan beri Taylandning turmusida shu zulmga chidamay Tayland turmusidan qochgan qarindoshlarimiz to'g'risida sizningki so'zlarni anglab baqsak. Ko'p rahmat. Oldi bilan dunyoning har qaysi yerlaridagi qarindoshlarımızga hürmet ve salımını yollayman. Şuna bilan bo'libmi Taylanddan turmusidan hozir qochib Malayziyada nima qilarini bilmay tashqi dunyodagi Dünya Uyghur Qurultayi boshliq Uyg'ur qarindoshlardan yordam kutib talmirib turayotgan qarindoshlarga sabr tilab so'zimni boshlayman. Bu qarindoshlarning turmadan qochganlik xabari darhol xalqaro matbuotlar tarafidan xabar qilindi. Dünya Uyghur Qurultayi bu xabarni olgandan keyin Dünya Uyghur Qurultayining raisi hurmatli To'lqin Iso efendi va Dünya Uyghur Qurultayi ijro komitetining raisi hurmatli Umar Qanot efendi va dunyoning har qaysi joylaridagi mush ishga ko'ngil bo'lgan qarindoshlarimizning o'rtaq tirishchanligi bilan dastlab qadamda ikki turli xizmatlarni qilyapmiz. Birisi bu qarindoshlarni sog' salomat bir xotirjam bir yerda saqlatish, ya'ni bularni Malayziyalik yoki Taylandlik soqchilarning qo'liga tushmaydigan bir yerda saqlatish. Shuning uchun o'zimizda bor bo'lgan aloqa qilishadigan dunyoning shu taraflaridagi qarindosh tashkilotlar ve cemaatlerin yardımıyla müracaat kılıp şu qarindoshlarımızga mümkün bo'lgan yordamlarni hozircha berish, ta'minlash. Yana bir jihatdan shu qarindoshlarımızning navoda hozir ikkisining tutilganlik xabari bor. Soqchilar tarafidan Malayziya tarafdami yo Tayland tarafdami toza aniq emas. Bu qarindoshlarning Xitoyga qaytarilmasligi haqida Amerika, Kanada va Yevropa birligidagi davlatlar bilan munosabatlashib bularning diplomatik faoliyatlarini, diplomatik
tirishçanlıklarını qo'lga keltirib, bu qarindoshlarımızın shu yerda o'zining siyosiy panohligini xotirjam holda shu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar Komitetiga bo'lmasin va yoki boshqa organlarga bo'lmasin, shularning siyosiy panohligini kafolatlantirish. Bizning xizmatlarimiz asosan shu ikki nuqtaga markazlashyapti. Bu ishlar biroz nozik bo'lgani uchun uning ustiga bu qarindoshlarimiz haqidagi uchurga yolg'iz chet eldagi qarindoshlarimiz bilan emas, Xitoy hukumati ham qiziqayotgani uchun ba'zi tafsiliy yoki konkretniy masalalar haqida hozircha bayonot bermay xizmatlarimizni davomlashtirish haqida qurultayning olgan qarori bor. Ham bu qarindoshlarimizning bexatarligi uchunmi imkon bor, biz o'zimizga tushgan vazifani bilganimiz uchun bundan burunmi mushaqqada Dunyo Uyg'ur qurultayining ham tajribasi bor, ham ochiq savollar bor. Shu narsani estimizda tutgan holda bu qarindoshlarimizga eng qisqa vaqtda bir qo'limizdan keladigan yordamni ulashtirish uchun her jihatdan safarbar bo'layapmiz. Ya'ni diplomatiyalik munosabat, tashqi davlatlar bilan bo'lgan munosabatda bo'lsin, hamda bu qarindoshlarimizga bo'ladigan amaliy yordam haqida yerlik xalq va yerlik tashkilotlarning yordami shu ikki nuqtaga markazlashyapmiz hozir. Hamda hozir shu qochib ketgan bolalarningki naq soni eng yani ilmiy bo'lgan yani isboti bo'lgan qancha nafar bola qochib ketdi va qancha nafar tutildi. Bu to'g'risida ma'lumot bormi? Alaqada men o konkretni sonni biroz bermay turgan yaxshi, chunki chunki ish kuch xil sonda hozir. Shunlashqa 20 deganlar bor, 25 deganlar bor. Shunlashqa bu muhim emas. Mayli 1 so'sin, 2 so'sin bular bizning qarindoshlarimiz 2014-yildan beri turmada ig'ir azob uqubatlarni tatib keldi. Xitoyning Angela doim bu qarindoshlarimizning ustida bop keldi. Hech bir vaqt Xitoy bu qarindoshlarimizni unutib qolmadi. Shunlashqa son jihatdan mayli 20 bo'lsin, mayli 25 bo'lsin, u bek muhim emas. To'g'ri. Hozircha shu Bangkok Tayland matbuotisining bugun yarim kechada bizning Shimoliy Amerika bo'yicha bildirgani rasmini chiqargani uchun, hatto ismini aniq yozgani uchun ikki qarindoshimizning tutilganligini jazmlashtira olamiz, chunki ularning rasmi bor. Qolgan undan burun 5 tutildi, 4 tutildi degan rivoyat gaplar bor, lekin bu qarindoshlarimizning haqiqatan 5 mi yo 4 mi bularning ismi ma'lum emas, bularning rasmlarini bermadi, faqat matbuotlarning balkim shu yer qarindoshlarimizga qo'rq selish uchun tarqatgan bir xabar bo'lg'achqa, u xabarlarga bak e'tibor bermadi. Hozircha hamda shu aniq ismi va rasmi bilan e'lon qilingan ikki qarindoshimiz hozir soqchilar, yerlik doiralar tomonidan tutib turilyapti. Unda o'g'anda masalan sizlar birozdan oldin so'zlar dedingki, shu Malayziya va Taylanddagi soqchilarning qo'liga tushib qolmasdan, ya'ni ularning vasitasi orqali Xitoyga qaytarilib ketmaslik uchun biz buning oldini olish uchun bunga ko'ngil bo'lyapmiz dedilar. Demak, Malayziyami bu ishning ichidami? Ya'ni bizningki Uyg'ur qarindoshlarimizni Xitoy qaytarib o'tish ehtimoli bor davlatning ichida sanaladi Malayziya. Endi shu atrofdagi butun davlatlarni shu kategoriyaga qo'yamiz, chunki ishning eng nacharidan boshlab nim qilmasak bo'lmaydi, hisob qilmasak bo'lmaydi. Uning ustiga bu davlatlarning bundan burungi 2011-yildan boshlab Uyg'ur musofirlarni qaytarib o'tish nimasi bo'lib kelgan. Bu qilmishlari tashqi dunyodagi qarindoshlarimiz bu ochiq saboqlarni obdan biladi. Kambodjadan qaytarilgan, anandan keyin Taylanddan burun qaytarilgan, undan qo'shni Nepaldan qaytarilgan, Malayziyama qaytdi. Shunlashqa bu davlatlarning hech birisining shu Uyg'ur muhojirlarni qo'g'dash haqidagi xotirasi pokiz emas. Hammasining o'ziga loyiq Xitoyning besimiga bosh ekkan, Xitoyning puliga sotilgan va Xitoyning puliga aldangan bu ochiq saboqlar yaqinqi 5 yildan buyon har bir Uyg'ur xalqining ko'nglida bu ochiq saboqlar bor. Bu biz unutib qolmadik. Uning ustiga Xitoy hukumati hozir Tayland bilan Malayziyaga ig'ir bisim qilayotganligini biz bilamiz. Xitoy hukumatining tashqi ishlarning bergan bayonotlarida bo'lsin va yoki Tayland hukumatining shunday bir Uyg'ur muhojirlar masalasini bir o'lja sifatida, buni pul topadigan bir vosita sifatida
Xitoy hukumati bilan bozorlik qilib, yaxshiroq foyda chiqsa setib turgan bunday qilmishlarni biz bilamiz. Bu ochiq tajribalar hammamizning esida bor. Shu sababdan hozir bizning qarindoshlarimiz allaqachon munosabatli davlatlardan allaqachon Amerika Tashqi ishlar ministrligi bu ishni obdan biladi va bularni biz ta'minlagan uchur bo'yicha bunga ko'ngil bo'layotganligini Dünya Uyghur Qurultayı'nın icra komitesi reisi Ömer Kanat Efendi'ye allaqachon bildirib qo'ydi va shu hafta oxiri va hafta 5'ida bu haqidagi Amerikadagi do'stlarning faoliyatlarini davom qiladi. Bugun Kanada Tashqi ishlar ministrligiga maxsus odam berib, bu qarindoshlarimizning shu jiddiy va xatarli holat ekanligini allaqachon Kanada hukumatiga xabar berib qo'ydik. Kanada hukumati Malayziyadagi elchixonasiga xabar berib qo'ydi. Mushaqqadami Malayziya va Tayland hukumatlari ustida Kanada hukumatining diplomatik faoliyatlari bugundan boshlab asosan boshladi. Amerikaning boshladi. Shundaqmi Yevropa Birligining ba'zi davlatlarning bu faoliyatlarining bo'layotganligini bilamiz. Uning ustiga Yevropa parlamentida Uyg'ur do'stlik guruhi bor. Bu yerdagi bu Uyg'ur do'stlik guruhining bu ishga sal qaramaydiganligini, bu ishga allaqachon diplomatik ba'zi xizmatlarni ishlayotganligidan xabarimiz bor. Şunlaşqa hamda birisi Dünya Uyghur Qurultayı bu chet eldagi Uyg'ur musofirlar haqida belgilik tajribaga ega. Ikkinchidan tashqi dunyomi belgilik tajribaga ega, chunki Kambodjadan bundan 4-5 yil burun qaytarilgan Uyg'ur qarindoshlarimiz, Xitoy qaytarilgan Uyg'ur qarindoshlarimiz haqida Amerika hukumatining besim qilgan, lekin Kambodja hukumati bu qarindoshlarimizni 12 milliard dollarlik Xitoy shu Kambodjadan oladigan qarzini juyib o'tish uchun Kambodja bu Uyg'urlarimizni setavatgan va tashqi dunyoning bularni Amerika qatorliq davlatlarning aytijib achchig'i batdi. Shunlashqa bu masalada endi yolg'iz Dunyo Uyg'ur Qurultayıning ham emas, bu tashqi dunyoda Uyg'ur musofirlarga ko'ngil bo'lgan bu davlatlarning belgilik bir ochiq tajribasi bor. Bu rayondagi davlatlarning Xitoyning besimiga chaqqanlar bo'yin egirganlikdan iborat bir reallikni bu davlatlar obdan biladi. Şunlaşqa Dünya Uyghur Qurultayı şu açıq təcrübəni gətirib, cıq davran qılmasdan bu qarindoshlarimiz haqida jimjit halda birisi diplomatik frontda, yəni diplomatik cəhətdən özümüz muamele qilgan davlatlarga bu qarindoshlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, o'tmishdagi ochiq tajriba saboqlarni bularning samiga sap turib, yana shunday ish bo'lib qolmasin, ma ishga yaxshiroq ko'ngil bo'linglar degan tariqada bularga xotirlatib turib o'tmishlarni. Shunlashqa bu davlatlarning bu qarindoshlarimizga nisbatan hech bo'lmasa hozirgi eng chong xatar, xiyim xatar bu qarindoshlarimizning beshida navada soqchilarning qo'liga tushib qolsa Xitoyga qaytarilish tahlikasi xatari. Shunlashqa Xitoyga qaytarilishning oldini olish uchun bu davlatlarga elib borgan xizmatlarimiz belgilik natija beryapti. Ikkinchi masala bu ishning hamda insoniy tarafi bor. Bu qarindoshlarimiz shaharlar kirolmaydi, herhalde adam bayalarga mijib baranmaydi, qiyin sharoitda turyapti. Balkim qo'sog'i och, balkim yomg'irda, balkim talada yotadigan yeri yo'q. Shunday qiyin sharoitda turayotganligini bilamiz. Shunlashqa bu insoniy jihatdan hamda bizning burundan boshlab aloqa qilgan shu yerlik tashkilotlar bor va kishilik huquq organlari bor shu jihatdan va insoniy yordam qurilishlari bor, xalqlar bor. Shunlashqa shunday logistik jihatdagi, orqasab jihatdagi bu qarindoshlarga yordam berilgan barliq qo'lidan ish keladigan va amaliy qo'lidan ish chiqadigan tashkilot va insonparvar kishilarni harakatlantirib bu qarindoshlarimizga bu jihatdan yordam qilish, ya'ni xizmatlarimizning asosli ikki muhim nuqtasini shunday sharhlayman. Bugungacha nayt yaxshi bir sharhlab bergan bo'ldilar. Bugungacha masalan shu qarindoshlarimizga Tayland hukumati Tayland saqchisi yoki ma'lum bir gunohni ata oladimi? Bu sizlar mundaq gunoh qildinglar deb bir ularning tili bo'yicha jinoyat deyli. Bizning tilimiz bo'yicha shu ma'sum insonlarga bir gunoh atgan avvalli bormi? Endi bularning favqulodda cho'ng gunohi yo'q. Dastlabki bularning turmush kirib qilishning sababi Taylandga qonunsiz kirganlik endi. Buni hammamiz bilamiz. Endi hozirgi sharoitda turmadan qochgan bo'lgani uchun buni endi nurg'un davlatlarning jinoiy ishlar qonunida buni jinoyat deb qaraydi. Lekin bu qarindoshlarimiz jinoyat ishlash uchun qochmaydi. Tayland hukumati bu qarindoshlarimizni yaqinda Bangkok, ya'ni Taylandning markaziy shahriga yo'tkamoqchi etdi. Bu yo'tkashdagi maqsad
Yani Xitoy qaytarılış haqida Tayland hökumətinin bir tayyorligi bormi degandek bu qarindoshlarimizni çok gumonga solgan bu Tayland hökumətinin bularni Bangkok tarafga yetkazish haqida qarori. Bu qarindoshlarımızın bu turmadan keçişiga asos bo'lgan omillarning birisi shu. Bu qarindoshlarimiz oson qochmadi bu turmadan. Turmaning sharoitlarining nihoyatda ig'ir ekanligini bilamiz. Shuna qiyin sharoitda qo'lidan keladigan butun tirishchanliklarni ko'rsatib, bir amallarni qilib, agar Bangkokka yetkazsa, Xitoyga qaytarilish bir qiyin xatarini bular ko'rib yetganligi uchun hayotini qutqizish uchun qochdi. Bu tamamen insoniy bir vaziyat. Şunlaşqa bu qarindoshlarimiz oturmadan kaçış bilan birisining mol mulkiga ziyon bermadi, birisining burnini qanatmadi yoki bir jinoyat ishlamadi. Bular faqat o'zlarining Huquqini qo'llash uchun qachdi. O'zlarining hayotini saqlab qolish uchun qildi. Shuning uchun bu tamamen insoniy bir ahvol. Buni tashqi dunyoga biz tushundirganda tamamen mushu jihatdan tushuntiryapmiz va mushu jihatdan tashqi dunyoni asosan qoyil qilyapmiz. Shunlashqa bularga nisbatan Tayland hukumatining ortgan jinoyatining nima bo'lishidan qat'iy nazar bu yerda bu qarindoshlarimizning yana Xitoyga qaytarilishdan iborat. Xitoy hukumatining bu qarindoshlarning diniy e'tiqodi, milliy kelib chiqishi, siyosiy ko'z qarashi va bular tabiiy bo'lgan ijtimoiy urf-odat va madaniy an'ana mushu qatorliq Uyg'urlarning milliy kimligi sababidan Xitoy hukumatining bu Uyg'urlarni jazolaydiganligi %100. Shunlashqa bu tamamen qo'g'dinish xarakterli bir harakat. Bu qarindoshlarimizning o'zini qo'g'dash haqqi bor xalqaro qonunda. Shunlashqa bizning bu qarindoshlarimiz haqida tashqi dunyoga berayotgan ma'lumotimiz tamamen mushu tariqada, mushu asoslar bo'yicha amaliyot mushu. Shunlashqa bu yerda Tayland hukumatining bu qarindoshlarga qanday jinoyat atishi yoki qanday gunoh atishi hozir ikkinchi masala. Bu qarindoshlarimizning hayotiy bexatarligini qo'g'dash, bu qarindoshlarimizning qonuniy qo'g'dilish haqqini kafolatga ega qilish. Bu qarindoshlarimizning eng muhimi mayli shu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti muhojirlar komiteti bo'lsin yoki bu qarindoshlarimizga panohlik beradigan davlatlarda bo'lsin, o'zlarining dardini anglatish, shundoq bir sharoitni bu qarindoshlarga berish, bu qarindoshlarga shu fursatni berish eng muhim xizmatimizning bir qismi. Mening bu savolni so'rashimdagi sabab shu masalan mening ba'zi ma'lumotlarga qaraganda 7 yilning yetayotgan qarindoshlarning borligi, ya'ni ba'zi ma'lumotlar 5 yildan beri yetayotgan qarindoshlarning borligini anglab turyapmiz. Yani bu jarayonda masalan Tayland hukumati aniq bir gunohni ularga atanmayotgan bir ahvolga va yoki shu chegirdan qonunsiz kirgan deganlar bir masala ustida bunda uzun yotqiza olamdi va yoki buning hamda asosiy savolimning nuqtasi bugungacha BDT mesela mayli bu dunyodagi kishilik huquq tashkilotlari, demokratik tashkilotlar va yoki undan boshqa yani inson huquqi bilan munosabatlik teşkilatlar bugungacha bu Tayland hukumatiga bir besim qilgan va yoki bu masalada qanday bir mutolaalarni ilib beryapti, ya'ni munosabatlar bormi, bu to'g'riliq bir ma'lumot bergan bo'lsa. Albatta bu qarindoshlarimiz bizning bilishimizcha 2014dan boshlab turmada yetyapti. Undan burun Xitoydan qochib chiqqanligini bilamiz. Bu qochib chiqqan Uyg'urlarning bir qismi Turkiya qatorliq ba'zi davlatlarga yetkazildi. Kambodja 5 yil burun Xitoy hukumatining besimi bilan shu vaqtda hozirda Xitoy prezidenti Shi Jinping vaqtida Xitoyning muavin davlat raisi edi. Shu Shi Jinpingning Kambodjaga qaratgan bir ziyorati bilan Kambodjaga Xitoy burun qarz bergan 12 milliard dollarlik qarzni kechirim qilishdan iborat bir yem tashlab Kambodjadan bu Uyg'urlarni qaytarib olgan nim bo'lgan. Endi undan keyin bu qarindoshlarimiz turmada tug'anda qandaqdir Tayland hukumati bu qarindoshlarimizga ishlagan gunohi bo'lgani uchun turmada tutmadi. Ularni qo'yib bersa nega boradi? Demak, ularni qo'yib turib, ularni uchinchi bir bexatar davlatga o'rinlashtirolmagani uchun bu qarindoshlarimizni turmada tutdi. Shunlashqa bu qarindoshlarimizning hozirgacha kesilgan sud hukmida ishlagan bir yani Taylandga qonunsiz kirish degandan boshqa u davlatga qonunsiz kirish nurg'un davlatlarda jinoiy ishlar deb qaralmaydi. Faqat Tayland va ba'zi davlatlarning ularning jinoiy ishlar nimasi qonunidan xabarimiz yo'q. Lekin
O bir devletke kanunsuz kirgen takdirde mi, onun cezası onçular eğer bulmaydı. Fakat bu karındaşlarımızdan uzun yetip geçişinin sebebi, yani Tayland hükümetinin bulanı bir hatar üçüncü devletke qaytırış yoki o'rinlashtirish imkoni bo'lmaganligi uchun yoki bu qarindoshlarimizni darhol qabul qiladigan uchinchi bir davlat bo'lmagani uchun chunki xalqarodagi nurg'un davlatlar bir musofir qabul qilishda ko'plari o'zining tuprog'iga dastlab siyosiy panohlik tilaganlarning murojaatnomasini ishlaydi, ularni bartaraf qildi. Ya'ni chet elda turib, masalan Kanadaga yo boshqa davlatlarga siyosiy panohlik tilash imkoniyati yo'q, konsulxona yo boshqalar bilan. Undaq konsulxona orqali siyosiy panohlik beradigan davlatlarning ish kuchi bor, ya'ni Ekvador qatorli bir qancha davlatlar. Nurg'un davlatlarda ya'ni bir odam siyosiy panohlik tilash uchun shu davlatning tuprog'iga qadam bosgan bo'lishi kerak. Bu qarindoshlarimiz hozir Taylandda. Unda bo'lganda bularni uchinchi davlat qanday yetkazamiz? Buning yana bir yo'li shu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti musofirlar ishxonasiga qilingan iltimos qabul qilinsa, yani Birleşken Devletler Teşkilatı, Musafirlar Komiteti bu qarindoshlarga bularni belgilik bir tekshirishdan ve bularni murojaatnomasi qarab chiqqandan keyin bular Birleşken Devletler Teşkilatı tarafından bekitilgan musafir deb bir kinishga berilsa, anadan keyin bularni uchinchi davlatga o'rinlashtirish texmi qulay bo'ladi, chunki nurg'un g'arb davlatlari Birleşken Devletler Teşkilatı'nın bergan bu Birleşken Devletler Teşkilatı bekitgan musafirlar degan kinishga ega qarindoshlarni darhol qabul qiladi. Endi bu yerga mesela bu Taylanddagi turmadagi qarindoshlarimiz bu fursatga ega bo'lmadi. Ya'ni bu Tayland va Kambodjada Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga iltimos qilgan qarindoshlarimiz toki iltimosining natijasi chiqib bo'yicha Xitoyning besimi, Xitoyning bularni xuddi etizlarda ovlagandek bu qarindoshlarimizni tutib ketish, hatto soqchilarni avatib, hatto aeroplanlarni avatib bu qarindoshlarimizni yondirib kelish, shu davlatlarga besim orqali bu qarindoshlarimizni Xitoyga qaytarish degandek Moşundaq təhdidlər astida Birleşken Devletler Teşkilatı qılğan iltimasını bular neticelendiremedi. Şu sebepten üçüncü devletke orunlaştıramadi bu qarindoshlarni. Endi bizning dunyoda hech qanday bir davlat bularni qabul qilmadi yani. Yani çünkü bularning qonuniy nassidimi shundaq bir nima yo'q yani. Yani bir davlat qabul qilish uchun cho'qim bu qarindoshlarimiz haqida belgilik bir jarayonlar beshidan o'tish kerak. Yani bu qarindoshlarımızdan oq ko'rinishini qilish kerak. Bular o'g'rimi, bulanchimi, to'g'ri odammi degandek. Yani hamma davlat bir odamni qabul qilganda cho'qim bu bexatarlikdan bir tekshirish ilib boradi. Buningga 6 oydan 1 yilgacha vaqt ketadi. Demak, shu 1 yil yo 6 oy mezgilida bu qarindoshlarimiz shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotining homiysida tura olish kerak bir yerda. O davlatlarda Tayland bo'lsin, Kambodja bo'lsin, bu davlatlarda bu qarindoshlarımızdan bunda turish imkoniyati bo'lmagani uchun bu jarayonlar tamomlanmadi. Tamomlanmadi. Shunlashqa bu jarayon tamomlanmagani uchun boshqa davlatlarni bularni qabul qilolmadi. Agar bir davlatlarning elchixonasiga kirib siyosiy panohlik tilaydigan imkoniyat bo'lgan bo'lsa, albatta u vaqtda texmi yaxshi bo'lgan bo'lardi. Lekin hozirgacha unda bir nurg'un davlatlar buni o'zlarining siyosiy panohlik tilash kategoriyasida buni bir imkoniyat deb ko'rmagani uchun bu qarindoshlarimiz bundan foydalanmadi. Endi hozir masalan bu qarindoshlarimizni qutqizish uchun hozir turmadan qochib yurganlarmi bor? Dunyodan masalan Birlashgan Davlatlar Tashkilotining musofirlarga mas'ul o'rinlari va yoki kishilik huquq tashkilotlari degandek mana shunday tashkilotlardan biri guruh hozirlab bu Taylandga ivatish ehtimoli bormi? Yoki Uyg'urlar o'zi tashkillanib berish ehtimoli bormi yoki? Ikki xil ehtimol. Tayland bilan nimada Malayziyada Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ishxonasi bor. Bu Malayziya Kuala Lumpurdagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti orqali ko'plagan qarindoshlarimiz Amerika va Kanadaga kelib o'rinlashgan. Bu qarindoshlarimiz hozir vatan davosiga aytib ko'p kuch chiqaryapti. Hozirgi birdan bir masala shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga iltimos qilib, toki bularning iltimos qabul bo'lib, uchinchi bir davlatga, bexatar bir davlatga yetkazib qo'ygacha, bu qarindoshlarimiz shu davlatda xotirjam tura olish kerak. Shu sharoitni yaratib berishimiz kerak. Hozirgi masala bu Xitoy har yerda o'zining changalarni silib, bu qarindoshlarimizga bu oromchilikni bermagani uchun bu qarindoshlarimiz shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga iltimos qilib, o iltimosidan natija elib bir uchinchi bir davlatga boradigan shu imkoniyatga erishmadi. Shunlashqa bizdan hozir qilayotganimiz bu qarindoshlarimizning Xitoyga qaytarilish shunday qo'rquv bor. Bu amaliy bir qo'rquv.
bu mundaqcha aytganda nima emas yoki bir mubolag'a qilingan bir ahvol emas. Xitoy shu Yani davlatlarga neticede vaqtida bir o'lim degan gap hamda Xitoyga qaytish degan gap bir o'lim. O'limga qaytish degan gap. elbette. Bu realni bir ahvol. Yani bu qayta deb qo'ya bu mubolag'a qilingan bir qo'rquv emas. Bu qarindoshlarimizni qo'rqusi haqiqiy qo'rquv. Shunda bo'lg'achqa oldi bilan bularni shu Xitoy qaytmaslik haqida biz qo'limizdan keladigan tirishchanlik bilan Amerika, Kanada va Yevropa birligidagi ya'ni shu davlatlarga belgilik diplomatik jihatdan besim qila oladigan shu davlatlarning kuchidan foydalanib turib hozir qilayotganimizmi dal shu bu qarindoshlarimizni oldi bilan bexatar ya'ni Xitoyga qaytarib o'tish shu xatardan bularni qutqizish. İkinciden anadaki bu qarindoshlarimizni darrov bir qo'sog'iga yeydigan, bir turadigan bir ye. Mushu ikki narsa eng muhim hamda. Buning bir tarafi insoniy taraf, bir tarafi diplomatik taraf. Dunyo Uyg'ur qurultiyi mushu har ikki jihatdan davom qilyotidi hamda hozir qilingan ishlarni xilijiq, yo'lga chiqadigan ishlar bor, anadaki nurg'un ishlar mushu dushanbadan boshlab diplomatik faoliyatlar hozir bu qarindoshlarimiz qochqin tunigan. Ama bugundan boshlab g'arb davlatlarining asosiy ko'p qismining davlat va hukumat organlari bu qarindoshlarimiz haqida uchurlarga ega bo'lib bo'ldi. Amerika tashqi ishlar ministrligining hozir allaqachon xabari bor. Kanada tashqi ishlar ministrligining xabari bor. Allaqachon qarindoshlarimiz shu telefon orqali emas, shu ishxonasiga berib, bular haqida ma'lumot berib, bularning hozir nayta xatarlik ahvol ekanligini bularga yetkazib, bularga kerak bo'lgan, zarur bo'lgan qo'g'dinishni ta'minlash Xitoy hukumatining qaytarib olishining oldini olish uchun mayli Tayland bo'lsin, mayli Malayziya bo'lsin. Bu davlatlarga bilan belgilik diplomatik bir suhbat va diplomatik kanallar orqali bularni qaytarmaslikka bu davlatlarga bo'lgan besimni hozirdan boshlab davomlashyapti. O o'tgan qitimliq Kambodjadagi 109 nafar qarindoshimizni qaytarib olib ketish voqeasida Xitoyninki shu vaqtdagi qarindoshlarninki shu yerda turib Birleşken Devletler Teşkilatı'na yoki UN'ga iltijo qilganligi, ya'ni ular siyosiy panohlik tilaganlik xabarini anglagan to'q. Mesela ularning qo'lida qog'oz borligi shunday bo'lsa-mu, buni shu musofirlar Birleşken Devletler Teşkilatı'nın musofirlarga mas'ul shu o'rni qo'g'dab qolinmaganlik to'g'risida xabar anglagan bu qanchalik rost bilmayman. Bu qarindoshlarimiz, ya'ni Kanadadagi nima Taylanddagi turmadagi qarindoshlarımızın şu teşkilatlarga hozir siyosiy panohlik talab qilish sharoiti bormi turmada turib? Turmada turib biroz tez. Chunki bu shaxsiy o'zi berib, u yerda imzo bilan belgilik bayonotda bo'ladi, ba'zi bir suhbatlar bo'ladi, ba'zi bir jadvallar va to'ldirilgan, har bir jadvalning o'nda bir imzo qo'yilgan nuqtalari bor. Shunlashqa o şu qarindoshlarimiz şu jarayonlarni bitirish uchun cho'qim o'zi shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotida shu ishxonalarda bo'lish kerak. Hozirgi nima shu. Hozirgi bularning ijro qilayotgan ish bajarish bosqichlari shulardan iborat. Hamda turmaga buni avatib, Birlashgan Davlatlar Tashkilotini avatib, bu biroz nima, lekin realni emas. Hech bo'lmasa qarindoshlarimiz hozir turmadan chiqdi. Turmadan chiqqandan keyin bu qarindoshlarimizni hozir birisi Taylandga qaytmay, agar bu Malayziyaga o'tgan bo'lsa, Malayziya hukumati bilan belgilik hozir davomlashayotgan shu diplomatik ko'rishlarning natijasida bu qarindoshlarimizni imkon bor Xitoyga qaytarish nimasidan to'sab qola olsak, tashqi davlatlarning kuchi bilan. Andan keyin bir insoniy yordam qurilishlarining vositasi bilan bu qarindoshlarimizni kichiklam xotirjam qila olsak, andan keyin Malayziyada darvaqa Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ishxonasi bor, allaqachon bu yerdagi Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ishxonasining bu ishdan xabari bor hozir. Yolg'iz Uyg'ur tashkilotlarining bergan uchuri bilan emas, Amerika va Kanada hukumatlarining ularga allaqachon belgilik diplomatik uchurlarni yo'llab qo'ydi. Ularning xabari bor. Endi bizning nimamiz ularni bexatar hol keltirgandan keyin imkon bor bu qarindoshlarni shu o'rinlarga iltimos qilish orqali ularning ishlarini mumkin qadar tizlashtirish yo'lini qilib shularni bir bexatar uchinchi bir davlatga yetkazish. Bu bir uzun jarayon endi. Bu mundaqla ig'izda bir ig'iz jumla bilan degandek tamomlanadigan ishlar emas. Bunga bir jarayon ketadi. Ama en muhimi hozir Dunyo Uyg'ur qurultiyining birdan bir
muhim o'rinda tutib qilayotgan xizmatlarining markazi ikki. Birisi shu davlatlarga besim ishlatalaydigan Amerika, Kanada, Yevropa Birliği qatorliq davlatlardan foydalanib, bu qarindoshlarimizning qaytarilishini, Xitoyga qaytarilishini oldini olish. Bu birinchi muhim o'rinda turgan ishimiz. İkincisi, yani insani yardım kuruluşları arkalık bu qarindoshlarimiz hozir qo'saq qayragan nonga va kichikina bir pana olingan joyga ehtiyojli bu. Bu narsa hukumatlar bilan bo'lmaydi, soqchilar bilan bo'lmaydi. Bu dal shu yerdagi bir insonparvarligi bor, inson haqlariga hurmat qiladigan kichikina insoniy marhamatga, bir mehr muhabbatga ega insonlarning xayr saxovati bilan bo'ladigan ishanda. Şunlaşka birisi insani taraf var, birisi diplomatik taraf var. Dünya Uyghur Kurultayı her iki cihetten yeter. Allah razı olsun. İnternet herhalde biraz kıtı bağlan buluş mümkün. Dünya Uyghur Kurultayı'nınki başlıkı Mehmet Tohti efendim bilen sohbetimiz devam kılıvadıdı. Mehmet Tohti efendim internette biraz yavaş olduğumu bilmedim. Tordan çıkıp ketip kaldı. Belki kaydetin olaydı veya telefonunki miyi az buluş mümkün. Edigenden beri Mehmet Tohti efendim bilen biz nihayet ciddi şekilde alakalaşıvatımız. Çünkü musafirlar mesul kişi boğallık için dünyadaki Uygur musafirlarınki kelgüsü bunun dinkinki işleri doğrusu da bunun dinkin bir ciddi bir hizmet kılış. Yollavatkan qarindoshlar biraz qo'l belgisini yollamasanlar. Bundan başka paylaşış hem bahrlash konukisini bilsanglar, mavo bizga qo'l belgisini yollamasanlar inşallah xizmatimizni qilib ketaveramiz. Hem bahrlash konukisini yollasanlar, tag'im ko'p qarindoshlarimizningki bu programmani izlash nimasiga muyassar bo'ladi inşallah. Çünkü hem bugünkü dünyada Tayland'dan kaçkan qarindoshlarımizga bütün dünyadan nəhayət ciddi bir şekilde dikkat kılıvatıdı. Ben yani özümdeki kalısideki meselelerini oturup koyuşunu başlayıverey. Yani şu qarindoshlarimiz Tayland'dan kaçıp, turmusdan kaçıp çıkan qarindoshlarimiz bugün şu UN'ninki işxonasiga, musafirlar nim qilish işxonasiga, siyosatpanalik talab qilish işxonasiga bara olamdi yani. Berish nimasi bormi? Masalan, shuning ishxonalarining oldida Xitoyning soqchilari, Xitoyning shpiyonlari va yoki boshqa yerlar buning bir to'salg'i bo'ladigan avvalli bo'lamdi, mush to'g'riliq kichikgina nim bergan bo'lsin. Jipushi. Endi shularni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ishxonasiga boradigan yo'li bexatar bo'lmay turib, u yerga berishini biz tavsiya qilmaymiz. Oldi bilan shu munosabatlik Dunyo Uyghur Qurultayyi ilib borgan diplomatik faoliyatlarning shu natijasida Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga boradigan shu yo'l biroz bexatar bo'lsin oldi bilan. Anandan keyin, chunki bu qarindoshlarimizning hayoti bilan o'ynashamaymiz. Oldi bilan shu yo'lni bexatar qilish lozim. Bu qarindoshlarimiz shu yerga berib, shu iltimosini sunadigan shu butun jarayonlar bexatar bo'lib, Xitoyning changilidan biroz uzoq, hech bo'lmasa Xitoy meni soqchilari tutib ketami yo Malayziya meni tutib ketami deydigan bir endişe bo'lmagan ahvolda albatta bularning boradigan yeri shu orqali bo'ladi bu. Andan keyin angacha yani bu qarindoshlarimizni o ko'chada tashlab qo'ya olmaydi. Iltimosini qilib qo'ygandan keyin bu qarindoshlarimizni panolanadigan angacha bexatar ya bo'lmasa, masalan Tayland va Kambodjadagi bizning ochiq tajribamiz shu. Bu qarindoshlarimiz Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga iltimos qilgan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bu qarindoshlarning iltimosini qabul qilgan, lekin ishlamlar tutmagan. O iltimos bosqichlari tamomlanmagan. Şu aralıkta bu qarindoshlarimizni belgilik bir yerga qo'ygan, bu qo'ygan yer Xitoy soqchilarigami, Kambodjaning soqchilarigami, ana ko'chadagi mafiyalargami, bularni bozor qilgan yergami ochiq yer, ya'ni qo'g'dinish bo'lmagan. Shuni ochiq tajribamiz bor. Hamda hozir men bu tafsilotini bu yerda deb o'tamayman. Hozir kallimizga kelgan bir qancha bir fikr planlarimiz bor. Shunday ishlar bo'lib qolmasin deb. Şu yo'llar bexatar bo'lganda, bu qarindoshlarimiz shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga bordi, borgandan keyin yana o murojaatlari to'shab, murojaatlari tamomlanib, 3-chi bir davlatga boradigan bir avval shakllanib bo'lgacha bu qarindoshlarimizni shu Xitoyning changaliga yetmaydigan bir yerda xotirjam bir yer o'rinlashtirmasa, yana burunqi narsalar, yana ochiq saboqlar, yana takrorlandi. Yana bizning eng chong andishimiz shu.
Şoňlaşka şuna iş bolup kalmasın dep, bula kalbimizde bar yani. Mındakla bu ötmüşini biz unutup kalmadık. Şoňlaşka Birleşken Döwletler Teşkilaty berişdim bir şu ýanyň bexatarlygy. Bu kaynaşlarymyzyň taki sunulan mürajaatnamasy, iltimasy kabul bolup bolgaça saklaýdygan bir mezgili bar. Şu saklaýdygan mezgilden bir hatirjam ýerde saklamasa, ýani burunqadek açık savak yani tekrarlansa biz bunu halamayız ve kanunumuz razı olmaydı. Onda bu başka biraz şu meselede biz biraz kadımımızla avaylap desip ötken gerek şu açık savaklar bakımızda. Xudayım böylese hem de bununla yardım kılımız degen devletlerimiz var. Ertügün yani bu yardımlar kanda buldu, texmi inik oludu. Bizning taleplerimizin texmi boluşqa başlaydı günden başlap. Kadam basqıçları kanda mağdağaligini biz bilimiz, şu boyunca bence ertügüngacha texmi inik oldu. Kanda qilishimiz haqidagi planlarimiz. Mesela bugünküce bu turumdan kaçkıça aralıkta halkarada başka devletlerde Uygur qarindaşlarımız normal şekilde şu fakat dua kılış bilen şu qarindaşlarımızga şunçalik manevi bir yardımını bereleydik. Ama bugün mesela tünügünden beri turumdan kaçkandan keyin qarindaşlarımız bütün dünyadaki Uygurlar buna ciddi köngül böledi. Bu köngül böleş intayin yaxşı boladı. Bunun da dualarımız bilen hatta bazı qarindaşlar özlüğünden teşkilinip iqtisadi bir yardım kılımız degen aletde bir iqtisadi yardım faaliyetlerini torladı, başlatıdı. Bu hem de burullarda mesela Tayland'daki qarindaşlarımız hatta Turumut qarindaşlarımızdan bana bevasıta telefon açkan vakitler oldu. Şunçalik şaraitga ega bolganlar. Ama şu Turumutda turup veya ki biraz fırsat tapsa başkalar bilen şahsi alaqa bağlap şahsi şekilde bu nimeden çıkan alette yani bu xotdan çıkan alette bir alaqa ve iqtisadi berip kelişler bolanıp doğdu burundan. Bu hem de şu Tayland'daki qarindaşlar qanchalik foydasini var onu bilmeyman. Ama bugünkü günde hazırkı vakalikni elip bilsak, turmudan kaçkan qarindaşlarga nispeten iqtisadi bir toplaş nimisi elip berilyapti. Bu şu qarindaşlarımızga nispeten qanchalik foyda ep keladi. Buningki mesela şu qarindaşlarımızga, şu keçip ketken qarindaşlarımızga yetkizilemdi veya ki turmudaki qarindaşlarımızga şu beriş ihtimali barmı? Bu qanchalik to'g'ri? Bu to'g'risida ilmiy şekilde bir göz qarashlarni o'tirib qo'yib baqsa bo'ladi. Nayte yaxshi. Bu savolning bu masalani o'tirib qo'yilganiga nayte ko'p xursand bo'ldim. Endi bu qarindoshlarimizni taxmin qilinishi kerak. Bu ishlar telefon bilan bo'lmaydi. Bu ishlar u yerga, bu yerga elchixonalarga yoki tashqi ishlar ministrligi berib, tashqi davlatdan yordam qilish ishining bir tarkibiy qismi bo'lgan bilan bizning cho'qim shu yerda, shu qarindoshlarimizning xizmatini qiladigan odamlarga ehtiyojimiz bor. Bu haqida men tafsiliy bir narsa nim qilishdan ensirayman bu qarindoshlarimizning nimasi uchun. Ya'ni chet ellik qarindoshlarga murojaatim shu. Yolg'iz duo qilish bilan ham yetmaydi, harakat qilishimiz kerak. Qarindoshlar harakat qilyapti. Dünya Uyghur Qurultayı bu ishning birisi ushur maxfiyatligini aytib diqqat qilgan asosda. Bu qarindoshlarimiz bilan allaqachon bevosita bizning ushur aloqamiz bor. Bunu chet ellik qarindoshlarga men mundaqcha deb qo'yay. Bu qarindoshlarimiz bilan bevosita ushur aloqamiz bor. Ushur aloqasi allaqachon o'rnatildi. Lekin bu ushur aloqa nayta maxfiy, nayta cheklik sondagi qarindoshlar bilan meng'otidir. Shunda bo'lg'achqa bu qarindoshlarimiz bilan shu cheklik sondagi insonlar aloqa qiladi, yo zo'rib qilgan aloqa qildi. Anadan keyin bu qarindoshlarni bayatim men degandek bularning bexatarligi, bularning toralg'isi, bularning yemak ichmigi, bularning xizmatini qilish uchun u yerda ishlayotgan insonlar bo'lib, belgilik mablag'ga ehtiyojimiz bo'ladiganligi mana men deb ko'rinib turdi. Shunlashqa chet ellik qarindoshlarning qo'lidan nima kelsa. Bu shundoq bir vaqt bizning bir millat, bir xalq, bir qarindoshligimizni isbotlaydigan vaqtlar mana shu. Birimizning beshi kun tushganda, garchi chet ellik qarindoshlarning xilma-xil masalalar bor. Lekin o qarindoshlarimiz hayot mamat bilan etishayotgan mezgilda chet ellik qarindoshlar bir vaqt tomoqni kam yesishni bo'lmaydi. Shunlashqa chet ellik qarindoshlarni bir tarafdan duo qilish bilan qolmay,
Dünya Uyghur Qurultayının tor betiga internet orqali iyana qilib bo'ldi. Xilma-xil shaklda iyana qilib bo'ldi. Hatto mahalla-mahalladan o'zaro tashkillanib qarindoshlar $1 olsun, $10 olsun, nim bo'lsa o'zaro mahalla-mahalla nim qilib, mushu qarindoshlar uchun bir yordam nimasi boshlagan qarindoshlarimizning qo'ldan keladigan eng aqlli ish. Bunun diplomatik faaliyatlari, bunun başka teşkilat ve xalqlar bilan bo'lgan aloqasi, bu qarindoshlarımızga bo'lgan yani siyasi jihatdagi shu qarindoshlarni o'rinlashtirish jihatdagi xizmatlarni Dünya Uyghur Qurultayi biladi, nima qilishni biladi, nada qanday qilishni biladi, qo'ldan kelganini qiladi. Yani Dünya Uyghur Qurultayi qo'ldan kelgan hech qanday ishni kam qilib qo'ymaydi, qo'ldan kelganning ortig'ini qiladi. Ama başka qarindoshlarmi mahalla o'z turayotgan davlat, shahar shuna aloqalashib, har xil uchur vositalari mavjud. Mümkün bo'lsa bir jamoat harakati boshlab, mush qarindoshlarimiz uchun qanchalik imkoniyati bo'lsa, shunchalik yordam qilib, mayli Dünya Uyghur Qurultayi orqali qilsin yoki boshqa shakllarda qilsin. Ama bu en ahırda şu Dünya Uyghur Qurultayi orqali ulashadi bu yordam. Chunki bu qarindoshlar bilan bevosita aloqa qilayotganlar yana Dünya Uyghur Qurultayi. Bu qarindoshlarga yordam qiladigan insonlarni tanlab, ya'ni falonchi yordam qildi ekan deb hammani bu insonlarimiz bilan uchrashib bo'lmaydi. Chunki insonning ichi nima biz bilmaymiz. Shunlashqa yordam qiladiganlarni tanlab bu ishlarni o'rinlashtirayotgan, yurishtirayotgan Dünya Uyghur Qurultayi. Hatto kerak bo'lsa bir qancha odamlarni evatishmi Dünya Uyghur Qurultayining hozirgi oy planlayotgan ishlarining bir tarkibi qismi. Shuna bo'lg'achqa biz qo'limizdan kelganini qilsak, qarindoshlarni nima bo'lsa, qo'lidan nima kelsa, iqtisodiy jihatdan bo'lsin, mayli ma'naviy jihatdan bir duo qilish bilan bo'lsin, shu qarindoshlarimizga duolarni kam qilmasin, yordamlarini kam qilmasin. Anadaki Dünya Uyghur Qurultayi qarindoshlarga duolarni kam qilmasin. Bularning jasoratini Janob Alloh har vaqtda ustun qilsin. G'ayratli qilsin, ishlarga muvaffaq nisb qilsin. Mushu vaqt bir yangidan qo'l chiqaradigan, bir dil, bir yurak, bir so'z bo'lgan vaqtimiz. Mushuna vaqtida bo'lmasak, boshqa vaqtida bo'lolmaymiz. Shunlashqa men dunyoning har qanday yerdagi qarindoshlarimizga bir vaqt tomoqni oz yeysimi, shu bir vaqt tomog'ining pulini mush qarindoshlarimiz haqiqatan yordamga ehtiyoji bor. Mush 2 kundan buyon talada Davdularda özünün canını saklap, belki tamak yemedi, belki su içmedi. Muşna kın şarayt turvatıdı. Şonlaşkan da bulağa muş vaqtda yardım qilmay turib, men bular bilan bir millatdosh deyishning o'zimi bir namus qildigan ish. Xudoyim hech kimni beshiga bu kunlarni bermasin. Millatimizning boshida ig'ir kun bor. Mush ig'ir kun bizni birlashtirmasa, mush ig'ir kun bizni ruhiy va ma'naviy jihatdan bir-birimizga tutashtirmasa, hammamizni bir yerga jam qilmasa, endi nima qilamiz, nima qila olamiz? Shunami nima deya olamiz? Shunlashqa mushu bir fursat qarindoshlar uchun nihoyatda savob ish. Ya'ni Qur'oni Karimda bu haqida nurg'un oyat bor. Innallazina amanu va amilus solihat. Ya'ni solih amal, bundan ortiq solih amal yo'q. Ya'ni Allohga ishonish va solih amallarni qilish musulmonlarning bosh tortib bo'lmaydigan vazifasi. Eng muhimi bir jonni qutqizish, butun insoniyatni qutqizgan bilan barobar Qur'oni Karimda oyat bor. Hozir oyatdagi jonlar, qarindoshlar qutqizishni kutyapti. Shu bir qarindoshni qutqazganlik butun insonlikni qutqazganlik bo'ladi. Eng muhimi qarindoshlar o'zining izzat g'ururini qutqazgan bo'ladi. Bu qarindoshlarga yordam qilish bilan o'zining vijdonini qutqazgan bo'ladi. Vijdoniy burchini qutqazgan bo'ladi. O'zining izzat obro'yini qutqazgan bo'ladi. Alloh razı olsun. Ben bu tavsiyeni ve bu çaqiriqni yollayman. İnşallah qarindoshlarimiz ovoz qo'shadi. Allah razı olsun. Kamboçya vakasida ma'lum tecrübelik ega olduk. Bu qitimliq bu ishdimi masalan er teşkilat veya shaxslarning bevosita aloqa qilish. Chunki o qarindoshlarimiz mecbur. Her yerden o'zi xohlagan bir vositani ishlatishga mecbur. Xohlagan bir telefon bilan chet eldagi, Yevropadagi yoki Turkiyadagi yoki boshqa yerdagi insonlarga telefon qilishga mecbur, boshqa amali yo'q chunki. Ammo chet eldagi qarindoshlar bu aloqa qilish jarayonida va bu yordam qilish jarayonida ularga biz ziyonkashlik qilib qo'ydigan, ya'ni ularning o'rnini fosh qilinishiga sabab bo'lib qoldigan bundaq ahvollar yuz beramdi. Buni bir qisqacha deb baslam. Buning ham qarindoshlarimiz diqqat qilib olsa ham yaxshi bo'ladi. Bu
sual mana aytib yaxshi bo'ldi. Butun chet ellik qarindoshlardan mening bir iltimosim shu. Xitoyning WeChat deb bir shu qo'l telefonlarda ishlatayotgan app bor. Ya'ni Xitoycha ismi bilan Weixin. Mumkin bo'lsa qarindoshlarimiz bu WeChatni ishlatmaslik kerak. Bu bir. Chunki Xitoyning bevosita o'sha bexatarlik organlari boshqaradigan bir app. Bu appni telefona qochilgan qarindoshlar yolg'iz o'zini ham Xitoyga izlatmaydi. Shu qarindoshlarimiz shu appni qochilgan telefonga mayli sirtdan kirgan telefon bo'lsin, mayli shu telefondan sirtga chiqqan telefon bo'lsin, bu telefonlarning hammasini Xitoy hukumati ko'rib turdi. Shuning uchun bu qarindoshlardan oldi bilan birinchi olib mening iltimosim shu WeChat yoki Weixin qochilgan nimani ishlatmanglar va shu telefonni almashtirib bir hediya beribsanglarmi yoki bir yerga iyona qilibsanglarmi, azam bo'lsinmi shu yangi telefon elib yoki WeChat yoki Weixin qochilmagan kelgan telefonlarni ishlatmanglar demoqchisiz. Ya WeChat qochilgan hech bir telefonni ishlatib olmaydi. Chunki WeChat qochilgandan keyin shu telefonning yumshoq detaliga Xitoy bexatarlik organlarining shu WeChat orqali nazorat apparati o'rnatilgan bo'ladi. Shu WeChat qochilgan telefonga kirgan va chiqqan butun telefon nomerlarini bu Xitoy hukumat ko'ra oladi. Shu sababdan WeChatni ishlatmaslik kerak bu bir. Ondan keyin qurultayni aytib puxta. Dunyo Uyg'ur qurultayi bu qarindoshlarimiz o'rinni va bularning aloqalash usulini hech bir insonga bermaydi. Bu jihatdan bizning og'zimizdan bir qatim og'zimiz kuydi. Onun uchun sutni qatiq naflab pishirishga keldik. Qurultay bu insonlar bilan o'zi aloqa qilyotdi. Bu qarindoshlarimiz ular bilan aloqa qilaman deb avora bo'lmasin, ularni qildigan ishi qo'ldan kelgancha yordam qilish, iyona qilish, bu qarindoshlar uchun duo qilish. Allah razı olsun. Mesela Allah razı olsun. Nəhayət yaxşı bir məsləhət, yaxşı bir çaqırıq oldu. Bu Weixin, WeChat meselesini biz qarindoshlarga isbotlari bilan Xitoyninki har bir WeChatlarni ichib turib, boshqa Xitoy soqchilarininki naq maydonda ko'rayotgan ko'rinishlardan tortib to'rlarga yo'llab qo'ysaqmi, ammo nurg'un qarindoshlar bunga diqqat qilmay, o'zi men bexatar deb o'ylaydi, ammo WeChatda aloqalashgan qarshi tarafni o'ylanmaydi. Inshaalloh bundan keyin tuzilib ketadi. Bu Misr voqeasida Misrdagi Uyg'urlarni yötkeş veya Mısır'dan Uygurlarının kaçış meselesinde biz Gollandiyada Mısır'daki qarindoshlarni qo'llash yuzasidan çünkü nurg'un qarindoshlar turma deydi shu vaqtda turma tutilgan Misr soqchilari tomonidan Gollandiyada bir namoyish qildik Xitoy konsul oldida bu qitimliq bu masaladami dunyoda bir namoyish qilish degandek bir ishlar qo'limizdan kelamdi va yoki qilish to'g'rimi xatomi bu to'g'risida bir uchur vaslar shuning qarta dunyoda boshqa yana bir maslahatlarni qilib qo'ysak. Ko'p rahmat. Misrdan Turkiyaga kelgan qarindoshlarga qadar shu bir qancha narsani men ta'kidlab qo'ymoqchi. Bu qarindoshlarimiz menga shaxsiy holatda jiq uchur qilyotdi. Men bu qo'limdan kelishicha bularga uchurga javob qaytaryapman. Bu qarindoshlarimiz Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga mandaqlar berib, men shu yerga iltimos qilinglar demedim. Buning sababi shu. Bir, bu Misrdan Turkiyaga kelgan qarindoshlarimiz normal holda g'arb davlatlarga sayohat vizasi olish imkoniga ega emas. Viza iltimos qilsa %99 rad qiladi. Ikkinchidan, g'arb davlatlariga mustaqil ko'chman yoki texnikalik men bo'lsa bir ko'chman bo'lish salohiyatiga ega emas. Buni rad qildi. Unda biz qanday qilamiz? Bu qo'llarda boshqa amal bo'lmagani uchun. Bu masalada bunu bu programmaning keyinda alohida so'raydim, chunki bu to'g'riliq bu cho'ng bir masala. Bu bo'libmi Turkiyadagi muhojirlar va yoki boshqa davlatlardagi nurg'un bugun eng cho'ng beshimizda og'ritayotgan masalalardan birisi yoki biz duch kelayotgan qiyinchiliklardan birisi men buni ayrim so'rayman. Yana bu Taylanddagi bolalar to'g'risida so'zimizni tugatib olsak inshaalloh. Ya'ni Taylanddagi bolalar uchun biz hozir duo qilish deydi. Undan keyin iqtisod to'plab qurultayning vasitasi orqali buni uvatish degandek maslahatlar gap so'zlar bo'ldi. Ya'ni namoyish qilish qanchalik to'g'ri? Xatomi? Ular ziyon foyda keladi. Namoyish qilish bu qarindoshlarga foydasi oldi, ziyon olmaydi. Birisi namoyishdan hech qanday ziyon olmaydi. Chunki bu namoyish qilish bir insonning talabini bildirdi.
Yana birisi Xitoy hukumatining bu musofir Uyg'urlarga tutgan siyosatiga nisbatan bir norozilikni ifodalaydi. Shuning uchun bu kam bo'lsa bo'lmaydi. Buning ustiga jamoatimizning bu qarindoshlar bilan bir vujud, yek vujud ekanligini ifodalaydi. Shu jihatdan agar namoyish qilish imkoni bor bo'lsa, albatta namoyishni qilish kerak. Namoyishni yolg'iz Xitoy konsul oldidan qilish kerak, Malayziya va Tailand qatorliq bu davlatlarning konsullari oldidan qilish kerak. Chunki bu davlatlarning Xitoyga yontayoq bo'lib, Uyg'ur musofirlar masalasi kelganda o'zlarining xalqaro mas'uliyati va javobgarligini bir yonga qarab qo'yib, Uyg'urlarni matoga o'xshash pulga sotyotdi. Bular diniy jihatdan to'g'ri emas, insoniy jihatdan to'g'ri emas, xalqaro bularning imzo qo'ygan nurg'un to'xtamnomalarga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu namoyish qilish albatta hech qilolmasak, qo'limizdan faqat hech kelmasa, o'zimizning noroziligini ifodalaydigan bu qarindoshlarimizga bo'lgan hamkorlik va bir dil, bir yurak, shuni ifodalaydigan eng oddiy bir usul. Buni har yerda qilishimiz to'g'ri keldi. Bo'lsa kuchli holda boshqa tashkilotlarning boshqa shu ishga ko'ngil bo'lgan insonlarni bilan safarbar qilib, 10-15 odam bilan emas, bo'lsa yuksak ovozda va cho'ngroq ishtirok bilan shunday namoyishni pat-pat o'rinlashtirib turish albatta bu qarindoshlarimiz uchun foydali. Hatto mumkin bo'lsa Yevropada shu UNHCRning oldidan bir qator namoyish qilish kerak. Nima uchun UNHCR bu Uyg'urlarning ishini shunchalar tahlikalik Xitoyning doim bu Uyg'urlarni nanadan xuddi nimalarda cho'llarda ovlaganda Xitoylar tutib ketyapsa, bu UNHCR hozirgacha Uyg'urlarning ishini tiziltish haqida bu nimasini o'zgartmadi. Hozir shu Janubiga o'sha haqida bisim qilyapmiz. Qachongacha shunday qilsa kerak? Ya'ni bu Uyg'ur qarindoshlarimizning Turkiyada bo'lsin, nerda bo'lsin, UNHCR iltimos qilgan qarindoshlarimizning ishi chaqqaroq hal bo'lishi kerak. UNHCR buni his qilish kerak. Shuning uchun bu namoyish dal o'zimizning talablarini o'tirib qo'yadigan nimaning yo'llarini, vositalarning birisi bo'lgani uchun mencha bu chet ellarda hozir burun masalan Misrdagi o'quvchilarga o'z mening nimam bor. Bu o'quvchilar Misrdagi vaqtida bizning tashkilot ishlari hammadan uzoq edi. Ulardan obdan xabarimiz bor. Hatto men Yevropa parlamenti ishlayotgan 2011-yilda men ba'zi qarindoshlar aloqa qilib, qo'rqib ketgan men bilan aloqa qilishdi. Xuddi bizdan Xitoy hukumati hech narsa qilmaydi deb bexutlashib yurgan. Lekin hozir 5 kun tushganda biz ularni hisob qilmaymiz. Bu qarindoshlarimiz dunyo Uyg'ur qurultayig'anda qaraganti, bunda qaraganti. Biz unda qaramaymiz. Ular bizga qanday qarasin, bu qarindoshlarimizga biz ega chiqamiz. Bu qarindoshlarimiz mayli Uyg'ur davosiga o'zini burun uzoq tutsin, yaqin tutsin, biz o qarindoshlarga ega chiqish bizning vazifamiz. Ve tashkilot shu. Shu jihatdan hamda o qarindoshlarimizni bundan keyin shuna namoyish nimalarda Turkiyada qarindoshlarimizni oshtimroq ovoz qo'shishini men bir millatning bir a'zosi sifatim bilan bu qarindoshlardan talab qilaman. Ya'ni Uyg'urning qo'yashi hozir. Ya'ni biz Uyg'ur o'zimiz qilishdagi ishlarni qilmay boshqalardan yordam kutadigan vaqt o'tib ketdi. Cho'ng ishni qilolmasak, bir-birimizga yordamchi, bir-birimizga hamkor bo'lishimiz kerak. Bir-birimizga ega chiqishimiz kerak. Vatanda qarindoshlarga hozir qo'limizdan chiqishganmisimi, chet elda shunday qarindoshlarga biz ega chiqyapmiz, ega chiqishimiz kerak. Bu ega chiqish yolg'iz qurultoy qilyapti deb qurultoyga ishtirib qo'yish bilan bo'lmaydi. Buni qurultoy bilan hamdam bo'lish kerak, qurultoyga yordam qilish kerak. Bu ishlarni qilayotgan qarindoshlarga hech ish bo'lmasa, qo'ldan bir kelmasa duo qilish kerak. Ya'ni Uyg'urlar o'ziga ega chiqmay turib, bir millat sifatida bir-biri bilan hamkorlashmay turib, o'zining tashkilotlari, o'zining o'sha g'amini qilayotgan qarindoshlari bilan bir safda bo'lmay turib, ya'ni bu ishlar unchalik nim bo'lmaydi. Ya'ni Uyg'urlarning hozir bir vujud bo'lgan vaqti. Shunlashqa mayli namoyish olsun, mayli boshqa iyona to'plash faoliyati olsun. Chet ellik Uyg'urlarning o sen palanchi, pistonchi deb hozir bir rang araydigan vaqt emas, mazhab araydigan vaqt emas. Hozir Tailand qarindoshlarimizning 5 kunda bu qarindoshlarga yordam qilish bizning vazifamiz. Oldi bilan bu qarindoshlar qutulib chiqsin, undan keyin biz o'zaro g'alaba qilamiz, nima qilamiz, paranglashamiz, ularni deyish olaymiz. Bu Misr masalasida biz chet elga chiqqandan beri eng cho'ng umumyuzlik safarbarlik kelib, Uyg'urlarning birlashib turib yordam qilish faoliyati Misrdagi o'quvchilarni qutuldirib olishda ro'yobga chiqdi va Uyg'ur xalqininki naqadar ittifoq ekanligi, mustaq bir insonning beshiga kun tushsa naqadar uni qutqizilish uchun tirishadiganligidan iborat bu haqiqat o'ttirg'i chiqdi. Ammo
Şu vaqtning o'zidami Misrdagi talib qarindoshlarimiz mayli Turkiyaga kelib olgan bo'lsin, mayli Yevropaga kelgan qarindoshlarimiz bo'lsin, hatto Gollandiyaga 20 dan ortiq oila 60-70 odam keldi. Toplam siyosiy faoliyatlarga, mayli namoyishlarga chiqish masalasida biroz passiv edi, ammo bugungi kunda inshaalloh o qarindoshlarimiz jiq o'ylanib, mayli imoniy nuqtadan, mayli milliy nuqtadan bo'lsin, hozir bek yaxshi, inshaalloh buningdan keyin taxim yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylayman. Bular Misrdan kelgan o'quvchilarimizningki bu masalada inshaalloh cho'qim aktiv bo'lib ketadi deb o'ylayman, Alloh xolisa. So'zimizga kelsak, mana hozir biz masalan Gollandiya yoshlarining tashkillashida bir 100 kishilik namoyish deb bir 15 kun oldin bir namoyish chaqirib qo'ygan edik. Hozir 100 kishini ishib ketdi. Yaqinda Alloh xolisa bir namoyish qilmoqchimiz, balkim 12-oyning 10-kunisi. Mana bu shunday namoyishlarimizda bu Tayland bu hamda bizningki namoyishni tashkillaga yoshlarimiz qanchalik to'g'ri ko'rdi, xato ko'rdi uni bilmayman. Faqat bir maslahatda shu Taylanddagi qarindoshlarimizning haq-huquqlari uchun Tayland konsuli, Malayziya konsuli va Xitoy konsuli degandek o'rinlarda namoyishni qila olsak, buningki shu Taylanddagi bolalarga nisbatan bek cho'ng foydasi bo'ladi demoqchisizlar. Shunami? Ikkinchidan, UN Asiya to'g'risida kichikgina ochiqlama bahslar, bu qanday qildigan biya, nima ish qildigan ya, bunimi xalqimiz biroz bilib olsin. UNHCR deb atalgan o'rinning uyg'urchasi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar oliy komissarligi. Shu so'zning organning qisqartirilgan atalg'usi inglizcha UNHCR. Bu Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bir tarkibiy qismi. Ya'ni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining madaniyat tarkibiy qismi va UNESCO deymiz. Ya'ni bu musofirlarga munosabatli qismini UNHCR deymiz. Bu UNHCR nima ish qildigan o'rin? Bo'libmi UNHCR Ikkinchi dunyo urushidan keyin Birlashgan Davlatlar Tashkiloti qurilib, uzun o'tmay bu organ qurildi. Chunki Ikkinchi dunyo urushida Yevropada va dunyo miqyosida 100 milliondan inson o'ldi. Moshundaq balo-ofat bo'lgani uchun g'arb davlatlari bir araya kelib, bundan keyin biz urush qilmay, o'rtaq so'zlashadigan bir siyosiy sahna, bir o'rin barpo qilaylik. To'qinishlarimiz olsa, ziddiyatlarimiz olsa, mush yerda hal qilaylik deb Birlashgan Davlatlar Tashkilotini qurdi. Ya'ni Birlashgan Davlatlar Tashkiloti qurilib, buni hozirgacha 47-yildan buyon dunyo xarakterli urush bo'lmadi. Chunki davlatlar do'stona bo'lsin, dushmanlarchi bo'lsin, gapini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti deydi, vaqirishidi, jaqirishidi, hech bo'lmasa urush bo'lmadi. Buning roli shu. Ammo bu Ikkinchi dunyo urushida 200 milyon, 300 milliondan ortiq insonlar uylaridan, makonlardan ayrildi. Bularni qanday o'rinlashtirish kerak degan savolga javob tepish uchun bu g'arbdagi ilg'or davlatlar, ya'ni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining qo'lgan o'rinlar birlashib, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining oliy musofirlar oliy komissarligida bu UNHCRni qurib chiqdi va a'zo davlatlar bu tashkilotga har yili badal to'laydi. Bu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti musofirlar oliy komissarligi dunyo miqyosida hozir 60 milliondan ortiq uy makonlaridan ayrilgan musofirlar bor. Bu musofirlarni agarchanda o'zining yurtlarida yashash imkoniyati bo'lsa, ularga har xil yemak-ichmaklik va qonalg'u turalg'u masalalari bilan bularga yordam qiladi. Agar o'z yurtlariga qaytish ehtimolligi yo'q yoki beshiga keladigan, ya'ni hokim millat tarafidan bu insonlarga bo'ladigan siyosiy, diniy va boshqa zulm tufaylidan o'z yurtlariga qaytolmaydigan yoki qo'rquv sababidan qaytishni xohlamaydiganlarga nisbatan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti musofirlar oliy komissarligi bularni bexatar davlatga o'rinlashtirdi. Bularning vazifasi shu. Endi bu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bu odamlarni o'rinlashtirganda 5 xil o'lcham bo'yicha bu insonlarga bir salohiyat beradi. Ya'ni musofir yoki refugee ya panohlanuvchi bo'lish uchun 5 shart bor bu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bekitgan. Buning birisi bir millat irqiy kamsitishga uchragan va irqi sababidan shu davlatni boshqarayotgan hokim bir kuch tarafidan besimga, zulmga uchragan bo'lish kerak. Ikkinchisi milliy kelib chiqishi, ya'ni Uyg'ur bo'lgani uchun zulmga uchragan bo'lish kerak yoki har xil kamsitishga uchragan bo'lish kerak. Uchinchidan diniy e'tiqodiy. Mayli qaysi dinga ishonsin, shu ishongan diniy e'tiqodi sababidan shu davlat va boshqa xalqlar tarafidan kamsitishga zulm uchragan bo'lish kerak. To'rtinchisi siyosiy ko'zqarash. Ya'ni siyosiy ko'zqarash sababidan bir inson kamsitishga va ziyonga uchragan bo'lish kerak.
beshinchisi o'zi tava bo'lgan bir milliy urf-odat, tarix, an'ana qatorliq ijtimoiy alohidliklar sababidan kamsitishga uchragan bo'lishi kerak. Mushu 5 o'lchamga tushadigan bugun yer sharida Uyg'urdan boshqa millat yo'q. Hammasi tushadigan. Shunaqa. Bugun Uyg'ur xalqi yani Türkiye kavmiga kiradi, yani irq bo'lish sifati bilan. O'zining vatanida men Turkiya irqiga mansub, men bir turkologiya tadqiq qilaman deyolmaydi. Yani Uyg'ur xalqi Uyg'ur bo'lgani uchun bugun o'zi turayotgan shu davlatdagi Xitoy hokimiyati sababidan Uyg'ur bo'lgani uchun ziyonkashlikka uchrayotdi. Yani Uyg'ur xalqi Xitoyning Kommunist partiyasini yoki shu ideologiyani qabul qilmayman deyolmaydi. Uni qabul qilmagan uchun ziyonkashlik ko'radi siyosiy sababdan. Yani diniy e'tiqodi sababidan ko'ryapti. Mashrab yoki Uyg'ur tili yo Uyg'ur tarixi deganda ijtimoiy ishlarni Uyg'ur xalqi nima qilolmaydi. Bunanga bir g'ayrat qilolmaydi yoki bu shuni men o'rganay deyolmaydi. Mush 5 turlik o'lchamga, ya'ni Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bekitgan, mush 5 turlik o'lchamga birdan bir to'shadigan dunyodagi bichora millat Uyg'ur millati. Mayli Xitoyning eng oliy huquqini tutqizib qo'ygan Uyg'urlardan qo'rchoq boshliqlar bo'lsin, mayli eng tuvandagi dehqon bo'lsin. Mush 5 turlik Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bekitgan o'lcham bo'yicha musofir. Shunda bo'lsa, bu insonlarni qo'g'dash Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar oliy komissarligining vazifasi. Endi bu Turkiya, Misrdan Turkiyaga kelgan qarindoshlarimiz bu iltimosni qilgandan keyin bularning qarorini Jenevadagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar komissarligining Jenevadagi o'rni yoki bosh shtabi bu qarorni beradi. Endi bizning hozir tashkilotlarimizda mushu jarayonlarni tizlatgandan keyin, bularning qabul qilishini qo'l keltirgandan keyin Kanada va boshqa g'arb davlatlarga bu insonlarimizni qabul qilg'izishning yo'lini ochish. Bizning qilayotgan ishimiz mush ikki. Birisi bularning iltimosini tizlatish, qabul qilish jarayonini, qabul qilgandan keyin uchinchi bexatar davlatga o'rinlashtirishning yo'lini ochish. Yani Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Musafirlar Komissarlığı, bu Uygurlar en az faydalanılan halkaralık bir organın birisi. Yani Uygur halkı başka milletler milyonlap iltica kılıdı, iltimas kılıdı bu organlara. Bizden Uygurlardan en köp iltimas kılısı 100. Takımı ben Türkiye'ye gelgen Mısır'daki okuyuşlara çıkargan iltimaslı müracaatnameden keyin 200'deki adam iltimas kıldı. Emniyette Türkiye'de 3-4 milyonluk Uygur var. Yani köz körep turvatı hazır Türkiye'de 2 milyon Arap şu organına iltimas kılırlar. Yani Uygurlar bu Birleşken Devletler Teşkilatı'nın ibaret bu mevcut boğan, bağ boğan imkaniyattan faydalanmagan, lekin şart şaraiti toluq şu ölçemge düşürülen dünyadaki milletlerinin birisi. Şunlaşka chet ellik qarindoshlarimiz bu Birleşken Devletler Teşkilatı Musafirlar Komissarlığını unda bu bo'lmaydigan yer deb qaramaslik kerak. Xitoyning besim bilan ba'zi o'ng'ushsizliklar bo'ldi. Agar Birleşken Devletler Teşkilatı iltimos qilmasa, Xitoyning besimi bularni yengillab qolmadi. Ammo bu imkoniyatdan foydalanish kerak. Allah razı olsun. Men bu Taylanddagi bolalarimiz, qarindoshlarimiz to'g'risida ikki dona savol so'rayman. Uningdan keyin boshqa masalaga o'tib ketamiz. Bugun herhalde sizlarningki jiddiy bir vaqtlarda degandan beri yerib ichib kelib, hozir uyga kirib bir chini suv ichishgimi sharoit bo'lmadi. Allah razı olsun. Taylanddagi qarindoshlarimiz uchun Tayland hukumatiga besim qila olgandek nima ish qila olamiz va Dunyo Uyg'ur qurultiyi buning uchun nima ish qilib beradi? Buni bir qisqacha javob bersa, undan keyin boshqa masalaga o'tib ketamiz. Bu xizmatlarni biz qilyapmiz. Yevropa bayotim aslida bir tilg'ilib o'tdim. Yevropa birligi bu haqida xizmatlarni qiladi. Amerika so'rog'im ma'vo umumiy xalqqa, Yevropada, Amerikada, boshqa Turkiyada yashayotgan umumiy xalqimiz Tayland hukumatiga besim xarakterida nima ish qilib beradi? Ya'ni xalqlar va davlatlar. Xalqlar. Xalqlar. Bayatın degandek birisi bu qarindoshlarımızga o'zimizning bir vafo qarzimiz var. İyani bilan, dua bilan bu qarzimizni ado qilishimiz kerak. Oldi bilan yordam qilish, quruq dua bilan mı bo'lmaydi. Albatta dua bizning bular bo'lgan istoshligimizni va Allohning bular ustidagi bir rahmatini, mag'firatini talab qiladigan bir o'zimizning qo'ldan keladigan bir nima.
diniy vazifamiz. Eng muhimi bularga moddiy jihatdanmi qo'limizdan kelsa bir vaqt tomoqni yemayli, bu qarindoshlarga yordam qilayli. Uyg'ur xalqi shunday vaqtda o'zimizning kuchini ko'rsatamiz. Mana bu biz qila oladigan ish. Anadan keyin bayatdan so'zlab ketgandek, namoyish shakli bilan eng muhimi shunday vaqtida tashkilotlarni qo'llash kerak. Shunday xizmat qilayotganlarni qo'llash kerak. Ya'ni tashkilot sirtidan bu xizmatlarni qilayotganlar bor. Lekin eng muhimi hozir bu Taylanddagi qarindoshlarimiz Dünya Uyghur Qurultayıga işinibdi. Dünya Uyghur Qurultayıga o'zlarini aloqa qilish uchurlarini yo'lladi. Unda bo'lg'achqa bu qarindoshlarımızga bevosita ular bilan munosabat bog'layotgan hozir Dünya Uyghur Qurultayı ve Dünya Uyghur Qurultayı şu qarindoshlarımızning ishonchini yerda qo'ymayman deb kech soat 12-1-2 etganlargacha 24 soat nima qilmadi. Men hozir bugun men 3 soat uxladim desam bo'ladi. Ertagan men qopsam birdan shunda uchurjak. Ko'zlarimiz zaten aram turdi. Mana hozirgacha shu ishlar bilan. Ya'ni bugun kechda bo'ladigan ishlar va bugun ertagan bo'lgan ishlar va dushanba kuni bo'ladigan ishlar va hukumatlar bilan bo'lgan munosabatlar nihoyatda yaxshi davom qilyapti. Asos muhim davlatlar allaqachon telefon yoki email bilan emas, maxsus vakillar avatib ishxonalarda ayrim o'ltirib bu ishlarni qanday qilish haqida, konkretni bu davlatlar qaysi jihatdan yordam qilish haqida allaqachon talablarimiz yo'llandi. Bu davlatlarga nihoyatda ijobiy javob beryapti. Endi biz xalqimiz o'zimiz qilishimiz ishni qilishimiz kerak. Ya'ni bayatın degandek bu qarindoshlarimizning qo'sig'i och. Turadigan yeri yo'q. Bu qarindoshlarımızga u yerda biz ya'ni nurg'un kuchlarni safarbar qilishimiz to'g'ri keldi. Inson huquqlari tashkilotlari emas. Bu qarindoshlarımizga turaligi lozim. Bu qarindoshlarimiz toki bexatar yerga berib, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti iltimos qilib, "Ma mening ishimga, ma mening yeydigan nenim, ma turadigan yerimkan" deb bo'g'icha biz o'zimizning insonligimizni, qarindoshligimizni bu qarindoshlar ko'rsatishimiz kerak. Bular yetarli darajada azob tortdi, turmada yotdi. 2004'ten beri turmada. Bular vatanı jutidan ayrılgandan beri bir kun bir holu qarab bakmadı. Tayland'ın ormanlarda yağmurda yattı. Tayland'dan Kamboçya ve şu sakçılardan korkup bir gün bir hatırjam gün yaşap bakmadı. Mana endi Uyg'ur millet bo'lish sübtimiz bilan mana hozir o'zimizning şu qarindoshlarımızga bir ko'nglimizni az olsun ifodalaydigan vaqt mana shu. Men butun Uyg'ur xalqini chet eldagi mayli bundan keyin nima degan bo'lsa, nima qilgan bo'lsin, mayli qurultayning xizmatlarini qo'llamasin, ammo shu qarindoshlar Taylanddan qochgan, turmadan shunday qiyinchilikda qochgan qarindoshlarga ilib berayotgan xizmatlarni texnik kuchayish uchun moddiy jihatdan va ma'naviy jihatdan yordam qilishini men talab qilaman. Bu qarindoshlarning hozir qila oladigan eng muhim xizmatlaridan birisi shu. Dünya Uyghur Qurultayı'nınki men meselelerni tez o'tirib qo'yay, chunki vaqtim bir yerga berib qoldi. Dünya Uyghur Qurultayı'nınki bu qitimliq Tayland hukumatiga besim qilish uchun alayda bir namoyish uyushtirish plani bormi? Buningda xabarlar bormi? Buni ijro komiteti bekitdi. Bular cho'qim uni o'ylashmaydi emas. Hozir ammo taraf yuguradigan ishlarimiz jiqog'achqa ijro komitetining raisi hurmatli Umar Qanotni men kechadan uxlamadim men bilmayman. Chunki hozir bizning Kanada bilan hozir Washingtonda vaqt berman turayotgan yer bilan qaysi soatlargacha uchirilish almashtirib turganligini men bilmayman. Ertagan qopsam uchir javob berib shunday nim qildik. Kechadan ben zaten asasen uxlamadim. Chunki bizda 12 bo'lganda Yevropada 6-7, Turkiyada ondan shu uchurlar to'xtamadı. Şonlaşqa qurultay mençe bunu çokum o'rinlashtirdi, lekin hozir hamda ijro komitetining buni o'rinlashtiradigan ijro komitetining 5'ini ko'tagidek vaqti yo'q. Rost gapni desam. Herhalde shu ertagungacha darrov jiddiy tutib qilmish bo'lmaydigan ba'zi xizmatlarchi shuni qilib allaqachon bu uqtirishni e'lon qilishiga men cho'qim ishonaman. Dünyadaki başka cemaatler veya teşkilatlar yani öz aldığa karar çıkarıp biz bu Tayland hükümetiga karşı bir besim işilteyle deb namoyish teşkillese bu bir ijobiy mesele deb qaraysizlar, shunaqmi? Albatta, har bir insonning mayli Dünya Uyghur Qurultayining tarkibida bo'lsin bo'lmasin, bu xil norozilik faoliyatlarini elib berish tamoman haqqi bor. Agar Dünya Uyghur Qurultayining shunday o'rtaq chaqiriqi bilan texnik kuchni birlashtirib, texnik gür ovozda qila olsak bu eng yaxshisi. Agar Dünya Uyghur Qurultayidan ayrim faoliyat qilib mushtaq qilaman deganlar bo'lsa, ularga nima deb qilsan degan savolni biz qo'yolmaymiz. Chunki har bir insonning
vatan davosini o'zi to'g'ri topgan shaklda va usulda qilish haq huquqi var, onu biz hurmat qilamiz. Undaqda yana bir masalaga o'tib ketsak, vaqtlar bormi? 5-10 minut. Davamlaştırıyoruz. Programımız biraz uzadı, shunaqa bo'lsinmi? Bugun yana bu Misrdan kelgan o'quvchi qarindoshlarimizning ko'pinchisi Turkiyaga yerlashyotdi yoki shu yerda turyotdi. Ammo Turkiyada ma'lum sıkıntılar, iqtisodiy masalalar, pasport, iqomat masalalarida nurg'un qarindoshlar menga shaxsan her kuni demasammi 2-3 kunda bir qarindishimiz yozadi. Gollandiyaning ahvolini so'raydi, Rossiya, Belgiya, Yevropaning ahvolini so'rab bu yerdagi siyosiy panohlik talab qilish ishlarini so'raydi. Hammasiga ayrim-ayrim javob berib kelyapmiz. Bu qarindoshlarimizningki Yevropaga ko'chishda yoki mayli shu UNga iltimos qilish masalalarda bir avangardlik taraflari bormi bu to'g'risida? Qisqaroq javob bersa, chunki uning keyindan o'ylashtirib so'raydigan savollar bor. Bu qarindoshlarimizni agar nimaga sharoiti yetsa, qaysi davlatga o'lisha olsa, g'arb davlatlari, Yevropa davlatlari bo'lsin, Amerika, Kanada, Avstraliyada bo'lsin, shu davlatlarga siyosiy panohlik tilab qolgani yaxshi. Tanlab o'ltag'idek holda emas biz. Yevropa davlatlarining hammasi yaxshi. Ularni Uyg'ur masalasini obdan bildi va har bir Yevropa davlatida yashayotgan qarindoshlarimiz yordamchi bo'ladi. Amerika, Kanadaga agar kelalisa bu yerda qarindoshlar hammasi yordamchi bo'ldi. Ya'ni bu qarindoshlarimiz elaqa yer tanlab o'ltamay, nega qurbi yetsa, qaysi tarafga bora olsa, shu yerga iltimos qilib, o'zlarining hayotiy bexatarligini kafolatga ega qilsa, u bir kun bo'lsa bo'ldi, xotirjam bo'ldi. Mening hamda bu qarindoshlar deydiganim shu. Elaqa ba'zi qarindoshlarimiz olmilashib tanlagandek yer tanlaydi, lekin eng muhimi jonning bexatarligi, hayotning bexatarligi, bir xotirjamlikka erishish bir kun bo'lsa bo'ldiroq shu narsalar muhim. Şunlaşkın Avrupa devletleri olsun, Amerika, Kanada olsun, Avustralya olsun, qaysi bo'lsa bu qarindoshlarimiz shu yerga o'ralashib qolsa, yordam qiladigan odamlar bor. Uyg'ur nupusi, Yevropa shaharlari bo'lsin, boshqa yerlar bo'lsin, belgilik darajada Uyg'ur nupusi va bolalarni bunday qarindoshlarni o'ralashtirishda belgilik tajribasi bor. Hozir masalan UNga iltimos qilgan nurg'un qarindoshlarimiz bor. Abaysildilar, bizdek qarindoshimiz UNga iltimos qildilar. Men aynı zamanda bu meselelerden biraz haberim var idi ama bugungacha UN'ninki ishlarni ait asti qilayotganligi bizga ma'lum. Buningda UNga bir besim qila oladigan yoki shularning bir tezroq bizningki Uyg'urlarni o'rinlashtirishda jiddiyroq, aktivroq xizmat qilishga loyiq bir vositamiz bormi buni? Muhim masala. Endi hozirgacha ishbizda qarindoshlarimizni bizning qo'limizga olishga iltimosi Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga 9-20 kun topshirib berildi. Bu bir. Mana shu yana 3-4 kun ichida Jenevada Birlashgan Davlatlar Tashkilotida bir yig'in bo'ladi. Bunda Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi va bir vakillar uyiga boradi. U Birlashgan Davlatlar Tashkilotida so'zlash haqqimizni tugatib bo'lgandan keyin yana ikkinchi adres shu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar komissarligiga berib, bu qarindoshlarimizning iltimosi haqida u masalani suylaydi. Yana birisi Amerikada qarindoshlarimizmi, Amerikadagi Birlashgan Davlatlar Tashkilotining shu Musofirlar oliy komissarligining ishxonasi bor Washingtonda. Bular Washington orqali Jenevaga besim qilyapti. Chunki Jenevaning 60% puli Washingtondan keldi. Yani bu Türkiye'de qarindoshlarimiz uni unda o'ylab qolmasa, Dunyo Uyg'ur qurultayi bir ishni qilib mundala biz uni har xil yo'llardan bu ishni tizlatamiz degan ekanmiz, uni tizlatishning qadamlarini mingyapmiz. Albatta bu ish biz qaror beradigan ish emas. Lekin bu ishni belgilik bir o'zimizning hozir planlagan yo'llari bilan mangsak bu ishni tizlatib bo'ladi bu bir. Yani bu işin biraz menfi tarafi, bizni biraz nem kılayotgan ve şu karar verdiğanlarını oylandırayotgan tarafi. Türkiye'de tuğan qarindoshlarımızın bexatarlik tekshirişi biraz uzun davomlashyapti. Sebebi Suriyaga ve qalaymiqonchilik bölgeleriga borganlarimiz Türkiye orqali borgan, Suriyadan qalaymiqonchilik bölgeleridan kelganlarimiz Türkiye'ga kelgan. Shunlashqa bu g'arb davlatlari bu qarindoshlarımizga bir qaror chiqarishdan burun bu adamlar şu qalaymiqonga borganmi? Yani qo'liga qurol olganmi? Shunday ishlarga aralashib qolganmi deb mush jihatdan bexatarlik tekshirishini biraz qilyapti. Bu yerda biraz vaqtning kelib ketishimi shu. Lekin shunday bo'lsa-mu, biz bu qarindoshlarimizni ishini tizlatish uchun, ya'ni
maxsus Cenevada bir qarindoshimiz o'shalarni söyleydiğanga maqatimki Dünya Uyg'ur Qurultayının alayda qurultayda bir adam bekitildi. Cenevada maxsus o'shalarni söyleydiği hozir qarindoshimiz bor. Başka devletlermi bu işlerini kıvatıdı. Yani bunun başka türlü bir siyerlik bir yolu yok. Yani yalvarımız, yığılayımız, barımız, insanlarını başka salımız. Bu karar veriş mekanizmindeki adamlarga ta'sir qiladigan davlat va boshqa tashkilotlarni ishga solamiz shu orqali bo'ladi. Ya'ni Uyg'urlarni tushuntiramiz, Xitoyning bu Uyg'urlarga bo'lgan tahdidini tushuntiramiz. Bu ishlarning chaqqaloq bo'lmasa bu qarindoshlarni qiynab olish ekanligini bularni so'zlaymiz. Shunlar orqali bir insoniy yurgi va insonlarning yurgini ta'sirlantirish orqali bu qarindoshlarga yordam qilamiz. Buning boshqa turli bir serliq bir ochquchi yo'q. Bunda hali sozlama ichildigan. Ishlash kerak, minish kerak. O'tgan qatim Kanadaga iltimos qilganlar masalasida sizdan xabarlarni anglab turgan bo'ldik. Kanadaga iltimos qilgan va Kanadaga ekitish planlangan Uyg'urlarning masalasi to'g'risida qisqacha so'zlab bersa, uni bilib qolaylik. Yani Ben bir hata düşüngen bir evvel. Ben hiç kimde ben Kanada ektimen demedim. Hazır yazgan eserimde. sizni Kanada ekitidigan bo'ldi deb anladik yani. Ya mene onda hakkı bergen. Mene onda kolamda bir küçümü yok. Fakat ben Mısır'dan bu okuvuşlarımız kayıtırılgan deyken mene o jörgen biraz içti bulağa. Şu Kamboçya'da gerek bir facia bakılmasın dep. Ben şunu olayım bu insanlar Birleşken Devletler Teşkilatı'na iltimas qilsin dedim. Onun sebebi mi dev? Bu qarindoshlarimiz normal viza iltimas qilsa bermaydi. İkinciden köçmenlik şartı toşmaydı. Onda az qanday qilish kerak? Turkiyada menga o'tirish kerakmi? Hech bo'lmasa Kanadaga kelib qolsa, men o'zim Kanadada bo'lganim uchun Kanadaning hozir ko'chmanlar ministriman ayt yaxshi odam Ahmed Husan deb Somalilik musofir o'zimi musulmon odam. Yani Kanadada shunday bir masalalarni anlatib qila oladigan bir odamlarimiz bor. Bunda bir qarindoshlarimiz bor. Bunda sharoitda benim qilsanglar deb. Ondan so'ng Kanada şu 3 yıl içinde 1 milyon adam aldığını şu bir şirket içinde Köçmenler Ministri e'lon qildi. Yani Kanada'nın insonga ehtiyoji bor. Endi mesele şu qaysi inson. Biz şu Birleşken Devletler Teşkilatı tarafından bu qarindoshlarimizni qabul qilg'izsak, bu qarindoshlarımızga Birleşken Devletler Teşkilatı şu musofir degan nimani bersa hamda kenishkini. Onodagi Kanada albatta birinchi bo'lib men Kanadaga borman. Meni qila oladigan ishim shu. Kanada hükümetiga bu qarindoshlarning tizimligini allaqachon topshirib bo'ldik. Yana topshiramiz. Topshirib Kanadadan o'zimizning nimalarimiz bor. iltimos qilish bilan bog'lanishlikmi bu ko'chmanlarninki yoki Uyg'urlarninki Kanadaga iltimos qilish masalasida UN vositasi bilan bo'lamdi bu ish? UN vasitasi bilan UN qabul qilganlarni Kanada shartsiz qabul qildi. Ya'ni ularga men qabul qilmayman demaydi. Birinchi bosqich shu. Onun ustiga UN tarafından qabul qilganlarning bexatarlik tekshirishini Kanada qilmaydi. Birleşken Devletler Teşkilatı ilib borgan bexatarlik tekshirishini Kanada qabul qildi. Shunlashqa biroz nimasi tezroq bo'ldi. Yani ikinci bir yol eğer Kanada'da yıllık belgelik kirimi bor qarindoshlarımızdan 5'i bir bulup bir insonga cemaat kapolatida kepil bo'lib bir insonni kelaydi 5 odam bir oilani. Onunga o'tganda bir murojaat chiqarsak ba'zi qarindoshlarimiz nima qildi? Men aldirashib ketdim. Bu jihatdimi hamda qarindoshlarimizni men safarbar qilib qanchalik kirimi belgilik esa belgilik o'lchamga yetgan qarindoshlardan qanchalik o'sishini tizimlab bu orqali jamoat kepil bo'lib 5 qarindoshimiz Kanadalik bir Uyg'urni yoki bir oilani ekilalaydi. Uning yo'liga hamda o'tganda bir murojaat chiqardi. Kanadadan ba'zilar qatnashdi, ba'zilar ovoz qo'shmadi, lekin uningga mening vaqtim bo'lmadi. Kichikroq bir arsal olsam, buningga yana bir jamoatchilik tashlab, o'tganda men Turkiyadan qaytib kelgan İbrahim Karim bilan buni deyishdik. Hamda İbrahim Karimni mushqa nihoyat ko'ngil bo'ldi. İbrahim Karimni mush jihatdan safarbar qilib, jamoat birga to'plamoqchi. Anda qila olsak, hamda jamoat kepilligidami insonlarni ekagili bo'ldi. Hamda mening asosli umidim Xudoyim qanchalik ömrümni berdi bilmayman. Bundan keyingi ömrümning ko'p qismini shu Kanada qarindoshlarni ekilish uchun sarf qilaman deb shunday bir nima bor, irodam bor. Janob Alloh shu orzuyimni amalga oshirishni nasib qilsa. O'zim qonun jihatdan belgilik bir ma'lumot oldim. Ko'chmanlar qonunini yaxshi o'rgandim Kanadada. Shunlashqa bundan keyin hamda biz qo'limizdan kelganini g'ayratni qilamiz. Janob Alloh bu qarindoshlarning rizqini Kanada ko'targan bo'lsa, albatta Kanada keldi. Bu bugungi programmamizda men anglagan eng yaxshi xabar bo'ldi. Bu 5 oilaninki, 5 kishininki bir oilani shundaqmi? Bir kishinimi yoki bir oila?
undaqda bu Kanada'da qanchalik Uyg'ur bor sizlar? Kanadada hozir 2-3 ming atrofida bo'lishi mumkin. 2-3 ming. Vajjihkan. Chunki Kanadaning endi bu bir qirg'oqdan bir qirg'oqqa 7-8 soat aeroplan bilan uchadigan ish. Sharqiy qirg'oqdan g'arbiy qirg'oqqa aeroplan bilan 7 soatda bog'il bo'ldi. Kechakandan Atlantida. Men turayotgan shaharim ehtiyoj bor ekan. Toronto atrofida endi shu bir mingga yaqin Uyg'ur bor, yana boshqa shaharlarda bor, anadagi Vancouverda bor. Shunaqa qilib cho'ng shaharlarning hammada Uyg'ur nutqisi bor. Ben taxmin qilaman endi shu o'quvchilar bo'lib, yoki men asosiy ekim Uyg'urlarga aralashmaganlar bo'lib, hammasidan bo'lib bir 2-3 ming atrofida Uyg'ur bo'lishi mumkin deb taxmin qilaman. Demak shu 2 ming Uyg'ur bor degan taqdirdami? Bir qancha yuz odamni ikkitalaydi yani Kanadaga. Agar kirimi belgilikka yetgan bo'lsa albatta. Buning sharti odam soni emas, kirimi belgilik, ya'ni bakkilik yuqori darajada kirimi emas. Belgilik songa yetganlar 5'i birlashib Uyg'urlarni bek boy deb angladik. Inshaalloh taxminchiq bersin. Alloh yetkazsin. Men shu banada shu Kanadadagi butun qarindoshlarga jiroqdagi mollam, jing mollam deydigan gap bor. Men jiroqda bo'lgandan bir chaqiriq qilib qo'yay Kanadadagi qarindoshlarimiz, shu Turkiyadagi qiyinchilikda qolgan qarindoshlarimizni ekitishinglarni bir mezgil bo'lsa-mu shu jo'g'rafiya, shu bo'lgilarda bir pasaport ilvagichi bo'lsin, yashashga bir sabab bo'lib qolsak, shularni qutqazgan hisoblanamiz. Shuning butun Kanadadagi qarindoshlarimizga meniki samimiy tuvanchilik bilan qildigan bir chaqiriqim. 5 kishi birlashib bo'lsin, bir kishini qutuldirib olaylik. Inshaalloh Alloh bizni qutuldirib oladi. Oxirida men bir savol so'rasam, undan keyin bu programmani oyoqlashtirsak deyman. Chunki deyishadigan gap bakjiq. Sizlar bilan Alloh xolisa bu birinchi qitimliq programma. Bundan keyingi xizmatlar to'g'risida jiq so'zlarni qilishimsa qolmaydi. Chunki dunyo bizga ta'kilyapti hozir. Butun dunyo bizga ta'kilyapti. Bo'labmi bizningki xalqimizningki ko'pincha muhojirlar o'rinlashgan Turkiyaninki ahvoli hammalarga ayon bo'ladi, mayli iqtisodiy jihatdan bo'lsin, mayli siyosiy jihatlardan bo'lsin. Jiddiy bir buhronga aslında birinin keyindan birimizga kelyapti bu ish. Masalan, Kanadadagi mesele nima? Kambodjadagi mesele Taylandga keldi bugungi kunda. Taylanddagi mesele ertog'in Turkiyaga kelib qolamdi, Gollandiyaga kelib qolamdi, boshqa yerga kelib qolamdi. Bu bir jiddiy bir mesele. Chunki Xitoy yo'g'inadi bu yerda-ku. Xitoy jiddiy shaklda dunyoga besim qilg'idek shaklga taraqqiy qilyapti. Demak, agar biz bugun bu ishning oldini olmasak, sizlardek bu ishningki ahli bo'lgan liderlar, yo'l boshlamchilar bilan jiddiy shaklda ittifoqlashib, quruq ziddiyat, quruq gap, quruq g'ayvat shikoyatni bijonga tashlab qo'yib, qalbimizni bir-birimizga bog'lamasak, ertaga mush xotirjam yashayotganlarimizning qiyosmonga o'lab qoladi. Shuning uchun bundan keyin mush muhojirlar masalasi, hammalar muhojir chunki. Chunki Uyg'ur xalqining chet elda yashayotgan Uyg'urning hammasi muhojir. Bugun sizlar Dünya Uyg'ur qurultiyining muhojirlarga mas'ul bir boshliqi bo'lasiz sifatlari bilan bundan keyingi deyishadigan gapimiz bek jiq. Ammo bugun vaqt munosabati bilan mishad oyoqlashtirsak, ya'ni bundan keyingi muhojirlar masalasida qurultayning va yoki qurultay bilan munosabat bog'layotgan shu tashkilotlarningki jiddiy bir shaklda, aktiv bir shaklda projelari ve bundan keyin qandaq bir xizmat bo'ladi. Buningga bir qisqacha umid xarakterida bir so'z qilib bersam, undan keyin men bu programmani oyoqlashtirsam deyman. Ko'p rahmat. Avvalan shu programmani ko'rgan butun do'stlarimizga ajoyib vaqtlar uchun ko'p rahmat. Inshaalloh shu programmada deyilgan gaplar ko'rayotgan qarindoshlarning birasini o'ziga ta'sir qilib, shu qilayotgan xizmatlarga mayli yordam nuqtasidan bo'lsin, mayli duo qilish nuqtasidan bo'lsin, yurigidan balkilik bir bu muzlar erigan bo'lsa va yoki bir yaxshi ish qilishiga turtki bo'lgan bo'lsa, nayta xush bo'lgan bo'laman. Bundan keyingi muhojirlar xizmati albatta qurultayning shu chet elda qarindoshlarni o'rinlashtirish Uyg'ur tashkilotlarining asosiy bir hisob keldi. Birinchi avlod jafo tortdi, yo'l ochdi, keng qarindoshlarimiz kelsa, nim bo'lishidan qat'iy nazar
yardım kılıp hazır chet eldeki Uygurların sonu belgilikiye gitti. Endi chet eldeki Uygur qarindaşlarımız birinchidan o'zining milliy va diniy kimligidan iborat ikki kimligimiz bor bizning. Buni saqlash uchun ailedan boshlab hammamiz g'ayrat qilmasak bo'lmaydi. Biz muhojir olduk, chet elga chiqdik, chet elning sharoitida yashaymiz deb kelsak bo'lmaydi. Chet elda 5-6 avlod yashaganlar bor, o'zining urf-odat, madaniyat va tili bilan yashayotganlar bor. Biz alhamdulillah musulmon va biz Uyg'ur millati bu ikki milliy kimligimiz bor bizning. Birisi diniy, birisi milliy kimligimiz. Bu kimligimizga ching nima qilishimiz kerak, eslashimiz kerak. Bu bir. İkinciden bu kimlikni jamoat ummasdan saqlag'ilmaydi. O'zim men Uyg'urtim deb yolg'iz yashayman deb Robin Hood'dek bir orolga berib, kimlikni muhofazat qilolmaydi. Biz jamoat shaklida yashaymiz, birlikda yashaymiz. Ana Uyg'ur xalqini hozirgi Xitoyning shunday dahshatli zulmi bir ara keltirolmagan bo'lsa, buningga bak ichinishga to'g'ri keldi. Endi Uyg'ur xalqi bir yangidan bosh chiqarib, hammamiz o'rtaq bir nishon uchun onunga bir kuch chiqarmasak bo'lmaydi. Şu sebepten benim qarindoshlarga deydiganim chet eldagi insonlarimiz haqiqatan şu musafir qarindoshlarga hammasi yurgidan nim qiladi. Misrdan haydalgandami, şu Kanadadami birdamni ichida 30-40 odamning belti elindi. Ya'ni bu qarindoshlarni tonimaydi bu Kanadadagi Uyg'urlar. Ya'ni yordam shunda bo'ldi. Yurgidan chiqarib qiladi, bir kuyinadi, bu kuyinish ro'yi davom qilsin. Mayli dunyoning nerede bo'lsa Uyg'urlar bir-birimizga esilib, bir-birimiz bilan inoq ittifoq bo'lganda amadagi milliy va diniy kimligimizni taxmin saqlab qola olamiz. O'zimizni yovvoyilashtirmasligimiz kerak, o'zimizni xalqning qo'yniga ishtirib bermasligimiz kerak. Eng muhimi o'zimiz og'amchining uchini tutmagan ishlarning ichiga kirmasligimiz kerak. Mana Suriyada bo'lgan ishlar shuni ko'rsatdi. Suriyadagi ishlar qandoqdir jihad bo'lsa ish emas, boshqa bir millatning g'oyasi uchun nurg'un insonlarimiz o'zini fido qilyapti bekarim-bekayaga. Şoňlaşqa özümüz ağamçının uçunu tutmagan işqa hayatımızı sepvermesligimiz gerek. Bizning davarımız başqa. Bizning davarımız vatan halkıdaki 20-25 milyon halkımızın davası, bir mustaqil devletimizni asli keltirish davası. Şu amalga oshguncha chet elda bir-birimizga yordamchi bo'lib, milliy va diniy kimligimizni saqlab, bolalarimizga to'g'ri durust tarbiya berib, bularning milliy va diniy engini sog'lom shaklda saqlab qoladigan da'vo. Şoňlaşqa men bütün chet el qarindoshlarning umidvor bo'lishini imkon bor. Qo'lidan kelgan hech qanday fursat bo'lsa, shu g'arb davlatlari kela oladigan qo'ldan bermay nima qilishini uni tilayman. Inshaalloh men Kanadaga yaqinda bir yo'lma chiqib qolar, uningga ba'zi bir izlanishlarimiz bo'layotdi. Agar shuna bo'lib qolsa, men albatta qarindoshlar bilan buni o'rtoqlashaman. Allah razı olsun. Bugünkü bu sohbetimiz Michel ayaklasa deb o'ylayman, chunki ciddi bir məsləhət bilan bu söhbətini qıldıq. Olab bu Taylanddakı qarindaşlarımızdınki keləcəyi ətisi üçün bütün dünyadakı Uyğurlar ciddi bir şəkildə mən oylayman ki, bütün dünyadakı Uyğurların gündən-günə oyğanıyatqanlığını görəvatım. Bəlkə başqa qarindaşlar mes qılıvatqandı. Olab özlüyümüzün təşkilinib iqtisadi yığış fəaliyyətləri buladıdı. Şu qarindaşlarga qandaq qılımız dua qılaylı deganlar buladıdı. Çünkü bugünlerden WhatsApp torlarında kecha 2 rekat namaz okup şu qarindoshlarımizga dua qilayli degan faoliyatlar tashkil qilyapti. Allah razı olsun. Dünya Uyghur Qurultayı bu ishga ciddi yaqindan ko'ngil bo'layotgan hamda asosli dunyodagi Uyg'urlarningki vakolatchisi bo'lgan bir cho'ng bir tashkilot hamda o'zininki bu ishni qilyapti, qilishga majbur. Şu qilish bilan şu qurultay bo'la oladi. Biz Alloh xolisa bundan keyin har qanday bir ziddiyat, har qanday bir qarshilik, masalan, qarshilikmi yo'q aslında. Uni tashlab qo'yib, birlikda, umlikda harakatga o'tadigan bir vaqtimiz inshaalloh. Chunki bu Xitoy umumyuzlik hujum boshladi bu chet elga nisbatan. Masalan, bir kichikkin misol qilib undan keyin so'zimni oyoqlashtirsam, ya'ni dunyoda Misr Uyg'urlarning nazarida eng bexatar rayondir. Mesela Türkiye siyasi faaliyet oldu, Avrupa siyasi faaliyet oldu. Hatta Japonya, Avustralya geldi mi? Biz Avustralya geldi mi kabul ettik bu siyasi faaliyet Xitay'a karşı edem yok mu dedik aynı zamanda. Ama şu yerlerden buldu. Ama Mısır'da Xitay'a karşı hiç kandak asasen bundak imkan yetmiyor. Hükümet tolu almışı veya diktatör boğallık için. Ama Mısır'da turbatkan Uygurlarımız özünü bexatar hesaplaydı. Vatan küçük çıkıdığın talip oğuçlarımızın nail çıktı. Ama birinci bu Xitay
qo'lni tiqqan, Xitoyning ziyonkashlikka uchragan, Xitoy hujum qilgan yer Misr bo'ldi. Demakki, bizning hisobimiz boshqa bo'lsa, Allohning hisobi boshqa ekan. Doğru. Biz qalbimizda boshqa o'ylab yurgan bilan Alloh bizni boshqa yerdan sinab qo'ydi ekan. Shuning uchun bugun butun Uyg'urninki beshiga umumyuzlik bir bo'hron kelyotdi. Ya'ni chet eldagi Uyg'urlarninki xotirjam yashamaslığı uchun Xitoy hozir bu tren poyezd orqali butun dunyoni chitlatadi. Turkiyani hisobga olsak yoki masalan Abduqodir Yapchakimizning turmida haqsiz yetishi va uningdan boshqa nurg'un gap bor bu yerda deb bo'lmaydi. Masalan hozir Gollandiyadami ba'zan belediyelarninki shahar hukumatlarininki taxtasiga Xitoycha xatlar yozilishga boshladi. Masalan Xitoy desa biroz yaqinchilik qilish degandek narsa Yevropaninki eng demokratik deyotgan kommunizmga, diktaturga qarshi bir davlatlarning oldida da'vo qilayotgan Gollandiyadek bir davlatdimi Xitoyga yiqilish kayfiyati shakllanyotdi. Demak, biz hammaylar xatar ichida deb o'ylayman, shaxsiy mening ko'z qarashim. Ya'ni bugundan boshlab, ya'ni diqqat bilan qadam ilib, hammaylar umlikda, birlikda bu kelajagimizni o'ylamasak, ertaga u Misrninki Turkiyaga, Turkiyaning avvali Gollandiyaga, Kanadaga, Amerikaga kelib qilishi mumkin. Chunki dunyo iqtisod bilan iqtisodni asos qilgan bir dunyo bor. İnsanlıkni asos qilgan bir dunyo yo'q. İnsanlıkni asos qilgan faqat az bir qism insonlar va tashkilotlar bor. Biz zaten shu tashkilotlarningki nimasi bo'yicha ketyapmiz-ku. So'zimni qisqartsam, Alloh rozi bo'lsin. Eng oxirida sizningki qarindoshlar deydigan qisqa so'zlar bo'lsa, uni olgandan keyin programmani taqayman. Qarindoshlar deydigan gapim Uyg'urning davosini qilish bu yolg'iz milliy vazifa emas, diniy vazifa. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlarına en aziz yaratkanlığını aytadi. Demek ki Cenab-ı Allah bizni en aziz yarattı. Biz şu vatanda qarindoshlarimizni şu Cenab-ı Allah yaratgan şekilde en aziz şekilde ekilish uchun Xitoy hokimiyatini ag'dirib tashlashimiz to'g'ri keldi. Xitoylardan bu vatanimizni, bu muqaddas vatanimizni ming yildan beri azg'an ovozi yangragan bu aziz vatanimizni dinsiz munofiqlardan xoli qilishimiz to'g'ri keldi. Demek ki bu hem dini hem milliy vazifa. Bütün qarindoshlarning şu dini ve milliy vazifasini unutib qolmasligini, Misrdan kelgan qarindoshlarimiz bir darsini olganda, millat bo'lmasa, sen bir davlat kishinolmaysan. Yani biz Uyg'ur millati hur bo'lmay turib, boshqa yerdan umid kutamaymiz. Shunga bütün qarindoshlarning o'zining shu milliy va diniy vazifasini unutib qolmasligini, bizning vataniga ega chiqishini, bizning millatiga ega chiqishini so'rayman. Cenab-ı Allah hammamizga xotirjamlik nasib qilsin. Bo'libmi Taylanddan qochgan shu aziz qarindoshlarimizga bir kun bo'ldi xotirjamlik bo'lishini nasib qilsin. Shu arzu va tilaklarim bilan bütün bu programmada ko'rgan qarindoshlarga oliy salom va hurmatlarimni yo'llayman. Alloh razı olsun. Allah razı olsun. Bu Taylandlik qarindoshlarimiz to'g'risida buningdan keyin ilgirlagan chaqlarda yana programma qilsak deb o'ylayman. Shuning agar nima bo'lsa bu muhojirlar masalasida programmamızın ayağını davamlaştırışqa sizinki vaqtlarını chiqarishlarini umid qilaman. Allohim o'zlaridan rozi bo'lsin. Alloh boshqa qarindoshlardan rozi bo'lsin bu programmani izlagan. Biz bu bir programmani qilish jarayonida nurg'unlagan jafolarni tortib to'g'ri kelgan qarindoshlar. Mehmet To'xtakimizmi hozir masalan degan saharda uydan chiqib ketgancha hozir uyiga kiribla telefonni ichib jiddiy shaklda bu programma qatnashgan bo'ldi. Shunga texnik ko'p qarindoshlarimizning bu programmani izlashiga vasıta bo'lish uchun ham bahrilash knopkasini besib, texnik ko'p qarindoshlarimizning foydalanishiga, manfaatlanishiga hammalarniki bir kishilik hissalarni qo'shishni umid qilaman. Hammalarga Alloh rozi bo'lsin. Yana bir qatimliq programmada ko'rishishga aman bo'linglar. Allohga emanet. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'sh, Allohga emanet.